Bu juda ham katta tema. Ko'pchilik o'qish tashlashiga magistr chiqib qo'yishi mumkin. Uzr. Keyinroq soqqa qilsa bo'lganroq fakultetda. Nimaga o'zi o'qish tashladim? Chunki o'zim Amerikaga 2 marta chiqib, primerni 12 ming dollarga tushganman. Nimaga? Biz aynan kimdir chizib qo'ygan liniyada yashashimiz kerak. Men sferam bo'yicha bitirib chiqqanlarda hozir yaxshiroq pul topaman-da. Universitet bu narsani ko'piga o'rgatmaydi. To'g'ri aytasiz o'g'lim, to'g'ri. Faqat shu diplom olib kelgin. Ota-onalar, diplom kerakmi? O'zingizlar borib olinglar o'sha diplomni. Bu yerda ayb sizda bo'lgan ekansiz. Da, keyin reputatsiyam bir joyga kirib ketdi. O'zbekistondan ketsam kerak deb o'ylagan edim. Kelajakda menda qanaqa situatsiya bo'lardi? Ancha rezultatingiz yaxshiroq bo'ladi, chem to'g'rilimizni diplom ketkizganingizdan ko'ra. Yil oldin sili bilgan odammas edim. O'qishni tashlagan, biznesdan kuygan, qarzga tubdan botgan, eng yaqin do'stidan ayrilgan va qamalib ketishiga sal qolgan bor edim. Yosh bo'lib turishimga qaramay, o'zim hayotimga nuqta qo'ydim deb o'ylardim. Katta xatoligi yo'q bo'lgan. O'zbekistonda menga o'rin yo'q deb boshqa davlatga uchib ketish payt edim. Aynan shu noyabr kunlari edi. O'sha payt men qaror qildim. Chetga ketish emas, shu yerda qolib, o'zim xohlagan kasb bilan shug'ullanishga qaror qildim. Boshqalar xohlagan emas, o'zim xohlagan inson bo'lishga qaror qildim. Odamlar nima deyishiga qaramasdan, o'z yo'lim bilan umuman ikkilanmasdan ketaman. Qancha pul topaman, qachon ko'tarilaman, ko'tarilamanmi yo'qmi, farqi yo'q. Asosiysi, men o'zimga yoqqan ish bilan shug'ullansam qachon yutqizmayman degan qarorga keldim. Chunki bu hayotda eng muhim narsa bu baxtli bo'lish degan tushunchaga keldim. Va baxtli bo'lib yashashga intildim. Bilasizmi odamlar nimadan afsusda qoladi? Hayotini o'zi xohlagandek yashamaganidan yoki boshqa odam orzu-havosi bilan yashaganidan yoki maqsad va orzulariga erishmaganidan umrini baxtsiz o'tkazganidan afsusda qoladi. Men baxtli bo'lishga qaror qildim. O'zim xohlagan ish bilan shug'ullanishi, hayotga pozitiv qarashi, odamlarga xushmuomila bo'lishi, muammolarga yengilroq qarashi, rivojlanishni, psixologiyani o'rganishni, ochiq va samimiy inson bo'lishi, alohida yashashni, sevish va sevilishni, dunyo kezishni, har kunimni quvonch bilan o'tkazishni, orzularimni amalga oshirishi, odamlarda yaxshi fazilatlarni ko'rishi, xatolarim ustida o'rganishni, tanlagan yo'limda, tanlagan shaxsimni hech kim o'zgartira olmasligini tanladim. Endi hech narsa menga to'siq bo'la olmaydi. Men doim o'zimni ichki dunyoimga quloq solaman. O'zimga, orzularimga va qadriyatlarimga hech qachon xiyonat qilmayman. Yaqinlarim uchun qadrli odam bo'laman. Faqat pozitiv va ochiq odamlarni atrofimga yig'aman. Boshqalarga faqat yaxshilik va minnatdorlik tilab qolaman. Tabiatga yaqinroq bo'laman. Men hayotdan kayf olib yashashni xohlayman. Aqlga sig'mas ishlarni qilaman. Haqiqiy energiyaga to'la hayot mazasini his qilib yashayman. Kimliging, qanaqa oilada va sharoitda o'sganing muhim emas. Baxtli bo'lish bu seni tanloving, seni qaroring. O'z hayotingga faqat o'zing javobgarsan. Qancha topishing, nimani bilishing, hozirgi paytda qanaqa ahvoldaliging seni kelajagingni hal qilmaydi. Hammasini o'zgartirishing mumkin. Yangi kasb o'rganishing, fan o'rganishing, boshqa shaharga ko'chishing mumkin. Alohida yoki sevgan insoning bilan yashashni boshlashing mumkin. Qadriyatlaringni o'zgartirishing mumkin. Chunki buni hammasi seni tanlovi. Men o'zim uchun eng baxtli insonman. Sen ham baxtli bo'lishni tanla. Salom hammaga. Bugun Thompson School YouTube kanalida yana bir yangi rubrika gap bor loyihasi. Bilasizmi, bugungi kunda juda ham ko'p javoblarini topmagan savollar bor va aynan mana shu savollarning javoblarida juda ham katta gap bor. Aynan shuning uchun bugun biz Faxriddin bilan bir qiziqarli loyihaga qo'l urishga harakat qildik. Bu loyihaning asosiy maqsadi hayotdagi ko'pchilik qiynayotgan mavzularni olib chiqib va shu bo'yicha qaysidir ma'noda professional bo'lgan insonlarni mehmon sifatida chaqirib, ularning fikrlarini olish va bu gaplarga nuqta qo'yish asosiy maqsadimiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Abdulaziz Abduqodiriy.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom hammaga. Abdulaziz, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Taklifingiz uchun rahmat. Abdulaziz, keling, o'z haqingizda qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Xo'p, men videografman. Har xil bizneslar uchun turli video kontent va video reklama yaratib kelaman. O'zimni shu sohamda 2 yildan beri faoliyat yuritib kelmoqdaman. Videografdan tashqari men ham blogerman, ham qanaqadir tarzda influencerman va videografiya maktabi asoschisiman. Hozirgi paytda videografiya maktabimizda 90-tadan ortiq odam o'qib chiqyapti. Ko'pchilikni shu videografiyaga bo'lgan qiziqishini ortirishga harakat qilib yuribman, chunki O'zbekistonda hali yaxshi rivojlanmagan bu soha va rivojlantirishga biz o'zimizdan hissamizni qo'shib kelyapmiz. Abdulaziz, siz qisqacha ma'lumot deganimga juda qisqa gapirib qo'ydingiz-da. O'zi bu ozgincha ko'proq ma'lumot berishingiz kerak edi. Sizlar bularni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsanglar ham, men ishonaman, bizani ko'rayotgan insonlarni kamida har bittasi bular yaratgan videolarni bir marta bo'lsa ham ko'rgansizlar. Chunki sizlar biladigan o'sha eng mashhur O'zbekistondagi brendlarni asosiy video roliklarini va ko'pgina mashhur san'atkorlarning kliplarini yaratadigan inson bo'ladilar. Kliplar bo'yicha sal shoshib qo'ydingiz-ku, kliplarga hali o'tganmi? Klip o'tirmaganmi hali bir marta? Ну, то есть video content yaratganman san'atkorlar uchun, lekin klipga hali o'tganim yo'q. Tabii. То есть, да, men reklama sferasidaman hozircha. Да. И bitta narsani ham aytib o'tishim kerak. Mana hozir kamera orqasida turgan bizlarni mana ikkita videograflarimizni ham aynan Abdulaziz akam shogirdlari bo'ladilar. O'sha Thompson School'da chiqayotgan hamma videolarni yaralishini asosiy inson ustozim mana Abdulaziz akam bo'ladilar. Да. Mana shu joyda menimcha Abdulaziz akamni o'sha hayotlari haqida ham qisqacha narsalar kadrlar qo'yib o'tsak bo'ladi menimcha. Odamlar qiziq bo'ladi, xudo xolasa. Albatta. Shohjahon. Xo'p, demak, bugun biz sizni betga bekorga chaqirmadik. Demak, bilasiz, bugungi kunda juda ham ko'pda savol hammani qiynayapti. Ya'ni bu universitetlarda o'qish kerakmi yoki-da yo'q. Va biz faxrdan kelamiz, o'sha siz ba'zi intervyularingizni ko'rdik va ba'zi ma'lumotlarni ko'rganimizdan keyin biz qaror qildik, demak, aynan gap bor loyihasini birinchi soniga shu insonni taklif qilamiz dedik. Da. Endi masalan, taklif qilishda ham o'zidan-o'zi bo'lib qolmadi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerak. Abdulaziz akam Singapur menejmentni rivojlantirish universitetida o'qiganlar, qisman o'qiganlar. Chunki 3-kursda qisman 2 yil. Qisman 2 yil o'qigan ekanlar. 3-kursda 3 yil ketgan vaqtlari, deyarli 3 yil ketgan vaqtlarini to'xtatib, universitetni o'zlarining xohishlari bilan tashlab ketganlar, ya'ni o'z xohishlari bilan boshqa sferaga o'tganlar. Endi universitetni tashlaganlar ularga plus bo'ldimi, minus bo'ldimi, shu haqida gaplashamiz. To'g'risini aytsam, men bu narsaga o'z qarshiman. Universitetda o'qish kerak, diplom kerak. Bu o'zimni gapim va ota-onamning gapi, i boshqa tanishlarimning gapi. Bugun Abdulaziz akamdan shu haqda fikr olamiz. Shohjahon, nima deysiz o'z bu fikrga? Bu fikrga men bitta narsa aytishim mumkin. Juda ham yomon narsa deb o'ylayman, demana, o'rtoqlar. O'zingiz o'qimaysiz, shunaqa deysiz. Endi aka bilan bitta komandadamiz, bekorgimdan yaxshi bilan qarab o'tirib olganmiz. Men ham yonma-yon o'tiraman, lekin. Shaxsan bilasizmi, shunaqa o'rtoqlarim bor-da. Ularni ko'rganman, universitetga kirisha olmagan paytda endi ko'rsangiz, shunaqa siqilishadi. Tak qorong'i xonada ummonning qo'shiqlarini eshitgan, siqilgan, 10 kundan keyin hayotga qaytib istoriya qo'yibdi. Men qaytdim, hali hammasi oldinda. Keyingi yilga yana kira olmagan o'qishga. Yana xuddi shu ahvol. Voy. Nima o'zgaradi? Shunaqa prikol chiqdi bilsanglar. Nima o'zgaradi haqiqatda? Nima? Universitetda o'qidi nima, o'qimadi nima? Shunga tushunmayapman. O'g'a, fikringiz nima? Endi bu juda ham katta tema. Juda ham ko'p argumentlar keltiraman va bu videoni ko'rganlarni afsuski ko'pchiligi o'qish tashlashiga menga tirib chiqib qo'yishim mumkin. Uzr. Ota-onalardan ajzenni bitta uzr so'raymiz. Uzr faqat ota-onalardan, to'g'rimi? Qo'yganlar. Asosan ota-onalardan so'rayman uzr, chunki hozir ko'p argumentlar keltiraman va ko'p haqiqiy faktlardan va haqiqiy praktikamdan kelib chiqqan javoblarni sizlar bilan bo'lishaman va tushuntirib beraman, nima o'zi men o'qishda tashlaganman va nima menga o'zi yoqmayapti bu sistemani ichida va tashlaganimdan keyin nima o'zi bo'ldi meni hayotim bilan va nima natijalarga erishdim. Mana shu narsa bilan ozgina bo'lishmoqchiman. Shu rezultatlardan kelib chiqqan holda, eshitgan narsalardan kelib chiqqan holda uje o'zingizni xulosa qilib olasizlar, da? Uje u yog'i logistik o'zingiz fikrlar. Uje men sizga qo'rqmanda, o'zimni diplomatiyada o'qiyapman. Siz hozir tashlashga sababchi bo'lib, bular kamera ortida shuna qo'yib qo'ysa, men yoningizda o'tirib, xullas bugungi intervyudanga farqli o'qish tashlaysiz. Biz kafolat beramiz. Ko'ramiz hozir. Faxriddan buni o'zim xulosa chiqaraman-da, to'g'rimi? Da, faxriddan o'qish tashlaymi yo'qmi, ko'ramiz. O'zi asosiy intervyuni kelib chiqishi sababi, bu loyihani kelib chiqish sababi ham shundan boshlandi. Menda ish, o'qishni bir paytda eplash, oila ozgincha bardak bo'lganda, qo'pol qilib aytganimda, men yordam so'radim. O'z odamdan yordam so'ragan ekanman, Mr. Shohjahondan. Ular keyin mana
professional insonni chaqirdi. Oxiri kelisha olmadi. Men oxiri shu inson xudoxona javob topdi. Chaqirdi. Keling, boshida qisqacha hozirgi qotgan ishingiz haqida gaplashsak. Xo'p. Men videografman, rejissyorman, montajyorman va blogerman. Shu paytgacha qarang, uzr gapingiz bo'ldi. 2 yil ichida taxminan qancha roliklar olgansiz? Reklama roliklari 250 tadan ortiq bo'lsa kerak, 300 tadan ortiq bo'lsa kerak, daje, chunki bir xillarga, bir xil klientlarga biz 5 ta 10 ta video birato'liq beramiz, bir xillarga bitta video qilamiz, har xil situatsiya bo'lib turadi. Tam 2-3 xil format, 2-3 xil versiyada qilib berishim mumkin-da. Umuman olganda 150-200 ta loyiha bilan ishlagan bo'lsam kerak, brand bilan. Mana ishim qanaqa klient, masalan, reklamaga muhtoj, o'zini produktini yoki servisini ular klientga yetkazib berish kerak, muloqot qilish kerak. Muloqot qilish vositalari har xil. Tekst bor, grafika bor, rasm bor, lekin ularning orasida eng effektivnisi video. Chunki video orqali ko'proq informatsiya, ko'proq emotsiya va ko'proq vizualni odamga yoqadigan narsa uzatish mumkin. Shuning hisobiga videoga hozir talab kattaroq va videograflar hozir juda ham zarrinlikda kam. Va shuning hisobiga video reklama bo'yicha menga murojaat qilishadi. Bizaga mana shunaqa tovarimizni ko'rsatib berishga, yo xizmatimizni yo joyimizni ko'rsatib berishga bizaga video reklama kerak deyishadi. I men keyin o'sha qanaqa reklama turi kerakligini tushunib, marketing va maqsadlardan kelib chiqqan holda ularga taklif beraman. Qanaqa video o'zingizlarga mosroq hozirgi paytda va qaysi video ularga yordam bera oladi. I buni ketidan keyin hal qilamiz, plan qilish boshlaymiz. Ssenariy kerak bo'lsa, ssenariy yozamiz, plan qilish kerak bo'lsa, plan qilamiz, organizatsiyasi bilan shug'ullanamiz va syomkasini o'tkazib, keyin montajini topshiraman. Tayyor rolik topshiraman keyin. Asosiy qilingan ishim shu. Undan tashqari, maktabda ham hozir mentorlik vazifam bor. Onlayn, offlayn kurslarni olib boraman. Videograflik bo'yicha to'g'ri bilan odamlarni videografiya faniga o'rgataman, kasbiga. I u yog'iga ozgina-ozgina ora-orada o'quvchilar bilan praktika qilib turamiz. Shunaqa. Asosiy shug'ullanayotgan narsam shu. Undan tashqari, ora-orada sayohatga chiqib turaman va boshqa davlatlarda ko'rib turaman qanaqa hayot. Sayohat. Boshqa davlatda ishlab ko'raman, u yoqdagi influencerlar bilan yoki agentstolar bilan ishlab ko'raman, hamkorlik qilib ko'ramiz va shunaqasiga men o'zimni optimni, o'zimni ekspertligimni oshirib yuraman. Dunyo qarashimni ham kengaytiraman. Shunaqa kanaqa mana bu tajoy yo'q dedim, sayohat dedingiz-ku. Hozir diplomingiz yo'q-a? Kameraga qarab aytsangiz, diplomingiz yo'q, lekin baliga chiqib keldingiz yaqinda. Da. Takor o'zim diplom yo'nalim, baliga chiqib kelsa bo'ladi deb. Hozir joyda menda savol tug'ildi. Videografiya bilan shug'ullanasiz. Universitetni tashlashingizdan oldin ham shug'ullanarmiz. Hozir aytgan gapingizda men bildim, yaxshi pul topasiz. Qanchalik keyin gaplashamiz, o'zimiz ham alohida kamera oldi. De, masalan, endi yaxshi pul topib turgan bo'lsangiz, konkretni tashlash problem bo'lmagan. Universitetda oldin qanaqa edi ahvol? Xo'p, universitetda o'qiyotgan paytimda pastiq chanaqa ish bilan shug'ullanmayotgan edim. Universitetga kirishdan oldin shug'ullanardim, chunki vaqtim ancha ko'proq edi. Fotograf edim. To'yda mana mereplyatsiyalarni olib yurardim, rasmli albomlar qilardim. Va har xil raddomlar bo'lardi, tug'ilgan kunlar bo'lardi, shunaqa chiqib turardim. Keyin marketing agentstolar bilan ishlab ko'rib, уже interyer, food sohasida-da, reklama sohasida ozgina bo'lsa ham xabarim oshishni boshladi. To'g'ri, men restoran, kafe, gastinitsa, har xil parklar uchun rasmlarni qilib berib turdim. Va birikta O'zbekiston 360 degan proyektlarimiz bor edi. Panoramikski 3D rasmlarni ora-orada qilib turardi. Xullas, ozgina rivojlantirganim ish. Lekin o'xshab kirgandan keyin bu narsani uje to'xtatib turishga majbur bo'ldim, chunki kontrakt to'lashga bir dunyo sotganman, bu vaqtim bo'lmagan, uje fotografiya bilan shug'ullanishga. Lekin o'qish tashlagandan keyin bu temaga qaytishni boshladim. Kontrakt to'lash uchun qotgan ishingizdagi o'sha apparatlaringizni sotishga majbur bo'lgansiz. Da, yana 8 oy tekinga ishlaganman. O'sha firmaga shtob kontraktimni to'lab berishim uchun, da, to'lab berishligi uchun. Lekin mana bunaqa narsa bor-da, hamma bitta qaror kelishi uchun qanaqadir sabab turtki bo'lish kerak. Nimaga universitetga tashladingiz? O'qishni tashlashimga sabab birinchidan stereotip. O'zi o'qishga kirishimdan sabab stereotip bo'lganda, o'qishga kirib, kattaroq endi seriozniroq ish qilish kerak, kattaroq daromad topish faqat obrazovniy, diplomirovniy odamlarda qo'lidan keladi-da. Endi hayot yo'limni hali bilmaganman-da. Endi fotograf bo'lib ishlab yurganman, lekin o'ylaganman. Endi u ham stereotipdan kelib chiqqan holda, mana ko'pchilik ham o'ylaydi, fotograflar, videograflar faqat to'yda ishlaydi, mereplyatsiyalar syomka qilib, tin-tin pulga yurishadi deb. Lekin mana o'sha paytda shunaqa taassurotlardan kelib chiqqan holda mana o'ylaganman, da, institutga kirib, seriozniroq ish qilish kerak ekan deb o'ylaganman, lekin marketing sohasida ishlash boshlagandan keyin perspektivani ko'rish boshlaganman. Faqat to'yda emas ekan mani xizmatim kerak bo'lgan joy deb. Lekin o'qiyotgan paytimda men endi nimaga kirganman o'qishga, chunki mana shu reputatsiya, seriozniroq odam bo'lish kerak, diplom kerak, diplomsiz ertaga seriozni hech kim qabul qilmaydi-da. Mana shu temalar sabab o'qishga kirganman, lekin birinchi kirmoqchi bo'lganman tatuga, lekin bilardim, shu
kechirasizlar, tatu sharaga joy, o'shanga kirgim kelmagan. Shunga men o'ylaganman, endi reputatsiyasi balandroq bo'lgan joyga, seriozniroq bo'lgan joyga kira olay, kirganga yarasha deb tayyorlanib Singapurga kirganman. Lekin pulim unaqa yo'q edi, kontrakt to'lashga. Oilada ham sharoit unaqa jazo emas, kontrakt to'lingan. Shunga men abroduniyamni sotishga ham, tekin ishlashga ham majbur bo'lganman, kontraktimni to'lash uchun. O'qish davomida men o'zim uchun fundament sifatida yaxshi bilimni oldim, birinchi kurs davomida yaxshi bilimni oldim. Keyin o'zi направление tanlash kerak, fakultet tanlash kerak. Lekin fakultet tanlayotganda nima savol tug'iladi? O'zi nima xohlayapman bu hayotdan-da? Nima yoqyapti menga? Deb o'ylaysiz. Yoqishi mumkin bo'lgan sferalar, sohalar 100 xilda, lekin fakultetlar 4 ta, 5 ta. Bor fakultetlardan tanlashga majbur bo'lasiz. Qaysi fakultet bo'ldi menga logistik sizlarga foydasi tegadiganroq, realniroq va keyinroq soqqa qilsa bo'ladiganroq fakultetni o'ylaysizlar. Lekin payt o'ylamaymiz biz. Menga mos keladim bu soha. Mana biologik va moralni fikrlashimga, hayot tarzimga mosmi bu? Men shunaqa hayot bilan yashash xohlaymanmi? Shunaqa sohada yurish xohlaymanmi degan savollar yo'q bizda bu payt. Bizda bu payt faqat qaysi biri ko'proq pul olib kelishi mumkin, qaysi biri perspektivasi kattaroq bu soha. Lekin hamma soha individual tarzda ko'rilishi kerak. Analiz qilinishi kerak. Ya'ni o'sha sohada ishlab yurgan odamlar bilan gaplashish kerak, tushuntirib berish kerak bilasizlar, qanaqa soha, qanaqa odamlar mos bu sohada, qanaqa odamlar nimadir natijalarga erisha oladi bu sohada-da, o'sha narsalarni bilmaymiz biz. Demak, bor yo'g'i o'sha, okey, nima fanlar o'qitilar ekan bu yerda deb ko'rib tanlaymiz qaysidir fakultet. Lekin fakultet sizlarga mosmi, qiziqish bormi sizlarda, natijalarga erishasizlar, perspektivasi bormi bu sohani, talab bormi bu sohaga degan savollar vabshe yo'q, qiziqi ham yo'q. Vabshe yo'q. Biz juda ham tupa tanlaymiz fakultetni. Chunki konkret bitta ответimiz bo'lmaydi u sohani tanlayotganimizga-da. Ikkinchi u soha aktualni bo'ladimi yo'qmi, hali ham noma'lum. O'qishni bitirganimiz 4 yildan keyin. Xo'p, turizm sohasini tanlamoqchi edim, lekin men promishnenniy proizvodstvo, industrial management fakultetiga kirib o'qib chiqdim. O'qib yurdim, tashkiliy, no, menda qiziqish bo'lgani yo'q umuman. Естественно, qiziqish bo'lgani yo'q, chunki menga ichimdan qanaqadir u fanga turtki bo'lmagan. U fanga, uni o'rganishga men o'ylagan prosta mashqda ko'proq pul topsa bo'lsa kerak deb o'ylab fakultetni tanlaganman. Lekin o'zimga qiziqadigan fakultet bo'lmagan. Ammo ko'proq mashq kinematografiya, rejissura, fotografiya, videografiya sohasi, ssenariy iskustvo sohasi bo'lsa, shu kirgan bo'lardim, qiziqib. Bilardim shu menga yaqinroqligini. Lekin bor yo'g'i 4 ta 5 ta fakultetdan tanlaganman. Endi universitetni fakultetda-da. Endi uzr gapingiz bo'ldim. Bu yerda ayb sizda bo'lgan ekansiz. Boshda o'qish xato tanlangan ekansiz. Da, o'qishni ham o'zimni qiziqishimga yaqin tanlamaganman. Chunki reputatsiya bo'yicha tanlaganman. Bu ham stereotip. O'sha stereotip anaqasida bosimida tanlaganman o'qish. Lekin men o'sha paytda agar shunga hamda qiziqishim bilan kirishim kerak o'qishga, bilgan, qiziqqan, men tortgan o'sha sohaga kirishim kerak, o'rganishim kerak deb bilmaganman. Qatiy kirardiz agar o'shani bilganingizda. Unda ham variant ko'p emas. San'at instituti bor, lekin san'at instituti ham kechirasizlar, bir ahvol bo'lyapti. Lekin bitta narsa ham bor-da, misol uchun odam muhimmi xatoni bilgan payt to'xtatishda ham juda ham katta gap bor-da. Bir kun qiziq bo'lgan, shuna dadam yonlariga bordim de. Dada dedim, o'qimoqchi emasman universitetda dedim. Nimaga dedilar? Mana dedim, mendim zamonaviy kasblarni o'rganib dedim, SMM IT'ni o'rganib dedim. O'sha universitet o'qiganlardan kattaroq pul topaman dedim de. Keyin dadam hammasini eshitdi, qarab turibdi. Bu mana dadam meni tushundi deyapti. Bo'ldi deyapman de. Keyin dadam ham bunday qarab turib, to'g'ri aytasiz o'g'lim, to'g'ri. Faqat shu diplom olibga keyin. Shu diplom traditsiya o'sha prosta tak bizda o'qish. Diplom shu etkim keladi-da. Ota-onalar diplom kerakmi? O'zingizlar borib olinglar o'sha diplomni. To'g'risi, bizga kerak emas diplom. Menga kerak, nesini? Ko'pchiligi diplom na samom deli kerak emas. Mayli, bu temaga xos qaytamiz. No, nimaga o'zi o'qish tashladim? Chunki sohaga qiziqish tortgani yo'q. Birinchidan, ikkinchidan juda ham qimmat kontrakt va men juda ko'p resurs ishlatishim kerak bo'ladi u yoqda o'qishni davom ettirish uchun. Pul ketqizishim, vaqt ketqizishim, kuch ketqizishim, energiyamni ketqizishim kerak edi. Bu energiyani men boshqa joyga ishlatishim mumkin edi. Menga foydasi ko'proq tayyorlaydigan, effektivnosti balandroq bo'ladigan joyga ishlatishim mumkin edi. Men hayotimni ko'proq va tezroq o'zgarish qila oladigan narsaga ishlatishim mumkin edi. Men o'sha vaqtda industrial management sohasiga ishlatishni boshladim. Ha, o'qishda o'qiyotganda дополнительный qanaqadir pluslar bor. Там o'rta orttirish mumkin, qanaqadir organizatsionniy, может быть, disiplinaga o'rganish mumkin, lekin bular hammasini o'qishsiz ham o'rganish mumkin ekan. To'g'risi, o'qish bu yetinchisining joyi emas. Bitta dona o'sha disiplinani yo odam tanish orttirish mumkin bo'lgan joy emas ekan. Men o'qishdan tashxis chiqim bilan gaplashmayman, to'g'risi.
chunki qiziq emas. Men naborot ko'chadan tanishib, sohamga yaqinroq yoki dvijeniyada bo'lib yurgan odamlar bilan, ish bilan band bo'lgan odamlar bilan gaplashmanga qiziqroq bo'lgan. Chunki ular haqiqatda mana shu hozir hayotda normalni to'g'ri yashashni o'rganib olgan odamlar-da. O'qishni o'qiyotganlar hali xom juda ham, da? Hali xom, hali hayotni bilmaydi, hali ishlab ko'rmagan. Hali konkret rezultatlarga erishmagan ko'pchilik o'qishda. Ammo naborot dvijeniyada bo'lib yurgan odamlar bilan muloqot qilish holati. O'qishda emas, o'qishdan tashqarida o'zimga kerakli odamlarni topdim. To'g'ri, topdingizmi hozir? Farqi bo'lsa. Shunaqa. Keyin nima bo'ldi? 3-kursga o'tganimda уже kontrakt ham oshib yotibdi, narxi sifat pasayib yotibdi, qiziqish pasayib yotibdi. Keyin o'yladim, men nima kerak o'zi bu yerda o'qishim. Men undan ko'ra chiqib ketib, o'zimga qiziq bo'lgan sohani topib, o'rganib olaman o'zim kerakli kasbni. Главное esa vaqtimni bekor ketqishim kerak emas. Yoki stereotip, yoki diplom uchun, yoki qo'shnilarni gapi uchun, qarindoshlarim asrujat qilish uchun o'qishim kerak emas bu yerda. Bundan qo'rqishim kerak emas. Men hayot yo'lim o'zim uchun tanlab, to'g'ri tanlab, o'zimni topib, o'zim o'sha sohada rivojlantirishim kerak. Hozircha bilmayman balkim nima sohada o'qiyotganim, lekin soha kerakligini menga, lekin chiqib ketsam, men vaqtim bo'shasa, energiyamni hichqacha ishlatmayotgan bo'lsam, men o'sha sohani topishga vazmoshim kattaroq bo'ladi. Degan qarorga kelganman. Bu o'qishda chaganman. Akademikasiga olganman, lekin asosiy maqsadim o'qishdan ketish bo'lgan. Deb men hali ham dokumentlarimni olib ketganim yo'q. Kelin oshdi o'zi. Hali ham yotibdi, menga kerak emas deb hisoblayman. O'qish bilan to'g'rimi yana 1.5 yil? Yo, o'qimayman ham. Dokumentlar kerak emas. Prosta dokumentlar kerak bo'lmaydigan sohada ishlashga qaror qilganman. Diplom, dokumentatsiya, byurokratiya kerak bo'lmaydigan sohada ishlayman. Chunki sistema, byurokratiyalarni formalnosti juda ham yomon ko'raman va bundan uzoqroq bo'lishga harakat qilaman. Yo'q, soham hozircha maksimalni shunga mos kelyapti. Shunaqa sohani topib ishlaganman, lekin o'qishda tashagandan keyin birdaniga topib olib, hamma zo'r bo'lib ketgani yo'q. 1 yil vaqtimni ketkizdim o'zimni topishga. Turli xil ishlarni qilib ko'rmoqchi bo'ldim, lekin asosiy qilib ko'rgan ishim bu odamlar chetga jo'natish bo'ldi, chunki o'zim Amerikaga 2 marta chiqib ishlab kelganman. Amerikaga borib kelgansiz? Da, working travel programmasi, da, yozda ishlab kelganman, 3-4 oy. Ishlashdan foydasi. Davomida o'qish paytida. 1-2 kurs payti. Da, 1-2 kurs paytida Amerikada ishlab kelganman yozda. O'qishni o'qiyotgan paytda mana shunday programma bor. Именно zarbezniy universitetda o'qiyotgan studentlar borishi mumkin, lekin o'qish qilib bermaydi bu narsani. Bular o'sha yerda o'qiyotgan studentlarga shunaqa vazmoshlik beradi. Programmalarga yozilib, o'zim samostoyatelni borib kelganman, ishlab kelganman va shu sohada ozgina bo'lsa ham bilim orttirib, men agentstvo ochgan edim. Va bu agentstvom boshda yaxshi ketib, keyin noto'g'ri partnyorlar bilan qanaqa qilib qo'yganman, ulashib qo'yganman, partnyor bo'lib qo'yganman va ular bilan ishlash ketidan men juda ham sovg'imni kattasiga egaman. Biznes yongan, juda ham katta pulga yonganmiz, qarzga botganmiz va juda ham chiqib ketishimiz qiyin bo'ldi bu ishdan. Uni orasida men boshqacha ishlagan ham pul tikib ko'rganman, kiyim sotishga, marketing bilan shug'ullanishga harakat qilganman va umuman olganda har xil sohalarni test qilib yurganman. Lekin asosiy mana shu qilib yurgan ishimdan katta sovg'imni yeganman va buni ketidan men juda ham katta minusda bo'lganman, именно resurs tomonlama, ya'ni qancha masalan, aniq sonlar deysiz. Aniq. Xo'p. Birinchidan o'zi katta pul aylangan u yerda, lekin mani shaxsiy o'zimni daromadim shaxsiy o'zimni daromadimdan kelib chiqqan holda agar qancha qarzga kirganimni aytsam, bu примерно 12 ming dollarga tushganman. O'zi hamma to'laganlaringizdan tashqari yana 12 mingga qarz. Birinchidan hamma pulni qaytarib berganmiz. Bu orada rasxodlarimiz ham ko'p bo'lgan. Hamma pulni oxirigacha qaytarib berganmiz, chunki odamlarni jo'natolmaganmiz. Bu narsa katta problemalarga olib kelgan, ya'ni odamlar ham zavodcha qilgan, prokuraturalar postoyanno davlat tomonidan ham rosa ugrozalar bo'lgan. Va odam tomonidan odamlarni o'zi ham ugroza qilgan va o'zimga ham yoqmagan, конечно, bu situatsiya. Men bunaqa holatga tushib qolganimda o'qish tashlanim. Keyin mana bunaqa ishimda kuyibman. Yaxshiginada, keyin reputatsiyam bir joyga kirib ketdi. I O'zbekistondan ketsam kerak deb o'ylagan edim. Men juda ham mana men bu minusga qarab ketganman. Mana shu so'ngingiz minus. Da, minusga ketsam mayli, emotsional planda ham, moral planda ham finansiy planda ham men 0 maksimalni yetib borganman, 0 ga kucham, xohisham hech narsa bo'lmagan. Xullas, vastanaysa qilishga harakat qildim, lekin uddala olmaganman. Bu sohada vastanaysa qila olmaganman va ketmoqchi bo'lganman. Xitoyda ishga joylashganman, Dubayda ishga joylashganman, kontraktim bor, ketmoqchi bo'ldim. Yo yoki yo bu yoki, lekin o'sha payt o'yladim, to'xtadim. Maslahatlashdim ozginada,
И qarorga keldim, shunaqa o'zimga yoqqan narsani bar qilishim kerak ekan degan. O'shani yutqizmayman deb o'ylaganman. O'zimga yoqqan narsani qilsam yutqizmayman, chunki kak minimum o'sha narsadan udovolstvo olaman, mazza qilib ishlayman. Necha pul topaman, qancha qilaman, qachon ko'tarilaman, farqi yo'q. Faqatgina o'zimga yoqqan ish qilsam, 10 yilda ko'tarilsam ham, 15 yilda ko'tarilsam ham, yaxshi bir daromadga 10 yilda chiqsam ham, men o'sha chiqayotgan paytimda mazza qilib ishlayman, karyeramni quraman. Chunki o'zimga ishim yoqadi va men daromadga qarab ishlamayman deb o'ylaganman-da. U yoqqa ketsam, men baribir daromadga qarab ishlayman va bar problemadan chiqib ketolmasam kerak. Strategiyamni almashtirishim kerak bo'lgan. Pul uchun emas, boshqa narsa uchun ishlasam, balkim chiqib ketarman. Shu narsaga ishongandim va bu haqida video chiqardim. Strangesamni ko'rishingiz mumkin. Oxirgisi endi shu haqida gapirdim. Ko'rdim, to'g'risaysam, shularga yoqdi deb videoingiz. Ham ko'rdim, motivatsiya oldim, faxrlandim ko'r, lekin bir foydasi bo'lmadi. Lekin bitta narsani aytmoqchiman. Men universitetda shunaqa gaplarni gapiryapsiz, men ilhomlanib ketyapman-da, universitetda o'qimaganimni to'g'ri qilganimni tushunmayapman. Endi o'sha taraf bilmadim, men hozir. Yana bitta narsa aytishim kerak, misol uchun universitet, men aytaman, kimdir chizib qo'ygan chegarada, chunki universitetda bizga o'xshagan odam chiqarilgan. Aytaman, nimaga aynan universitetda o'qish kerak? Aytaman, kimdir yaratgan shu universitetni. Nimaga biz aynan kimdir chizib qo'ygan liniyada yashashimiz kerak? Biz 2-3 qadam undan ham uzoqroq yura olamiz deb aytaman, lekin tushunmayapti aka, avval o'zingiz tushuntirib oling. Uni hozir yetib kelamiz uni temasiga. Xullas, o'zimga yoqqan soha bilan shug'ullanishni tanlab, shu sohani boshlaganman ishlashni. Va shu sohada o'sha paytdan beri rivojlanib kelyapman. Hozir hammasi yaxshi, hech qanaqa problemalar yo'q. Uje eski problemalar ortda qoldi. Va hozirgi payt shu sohada ko'rayotganingizda rivojlanib kelyapman. Qarzdan o'sha 2-3 oy davomida o'sha qutulishni boshlaganman. Demak, u endi boshlangan payt 2-3 oyda qutilgan bo'lsalar, hozirgisini o'zimiz gaplashib qolarkanmiz. Akang kuchaydi degan bo'lsa, uni keyin gaplasharkanmiz. Qarang, universitetni tashladingiz. Universitetni tashlagan paytingiz uydagilarning fikri qanaqa bo'lgan buni? Shokda bo'lishgan, hayron qolishgan, tushunmagan bu narsani. O'zim boshqa so'rash gapingiz ham bo'ldim. Ismingiz chiqdi, qaysi viloyatdan siz? Toshkentdanman, Yunusobodda o'sganman. O'sha uydagilarim endi universitet, ular ham universitetda ham o'qib chiqqan. Konechno o'qib chiqqan sohada hech kim ishlayotgani yo'q. U diplomam bilan kerak bo'lgani yo'q, lekin astoydil ishonishadi diplom kerakligi haqida. Astoydil o'ylashadi va diplomsiz anaqa yo'q. Katta daromad yo'q, lekin hech kim katta daromad topmaydi. Odatiy davlat ishda ishlab kelishyapti. Nimaga bilmayman, hamma shunga chuqur ishonadi, qacha rezultat premier yo'q. Va aytaman, nima bilan isbotlab bera olasizlar, mana shu universitetda diplomni menga nimadir qilib berishini. Men undan ko'ra o'zim ishim bilan isbotlab beraman, shu diplom kerak emasligini-da. Endi shok bo'lishgan, men o'ylaganman, aytganman, xotirjam bo'linglar, men o'zimni topib olaman. Ko'chada qolmayman, ishimni qilaman, daromadimni qilaman. Ko'chada qolmayman, qilaman, ishimni qilaman. Men o'zimga ishonaman. Nimadir yo'limni topib ketaman. Prosta meni napregat qilmanglar. Dabbanga bosim o'tkazmanglar. Prosta menga ishoninglar bo'ldi. Men yosh bola emasman. Uncha-muncha narsa qilib ko'rdim, yo'limni topib ketaman deb ishontirganman. Lekin umidligini uzishmagan, institutda o'qishim yoki vastanovitsiya qilishim haqida. Va hozir ham universitetga boraman desam, yo'q deyishmaydi. Hali hamda. Chunki ular endi o'sha sistemada o'sib katta bo'lishganda, ular uchun ota-onalar uchun universitet shart emasligini qabul qilish butun umrligini bekor o'tkazgandek anaqa-da, bu faktda. Kay butta ular butun umrini bekorga o'tkazganini priznavat qilish kerak deb qoladi. O'shanga men tushunaman, ota-onalarga qiyin bu narsani qabul qilish. Chunki ular butun umrini teskari o'g'irib olishiga to'g'ri keladi. Aqlan-da. O'shanga men fikrligini o'zgartirishga harakat qilmayman. Universitetda o'qib chiqdinglar, ota-onalar, mayli, u o'zingizlarni tanlovinglar, lekin bizga ham tanlov erkinligini beringlar. Biz farzandlar o'zimizning yo'limizni topishga imkoniyatimiz hozir juda ko'proq, ancha ko'proq. SSR paytidan yo 90-yillardan ko'ra ancha hozir vazmoshimiz ko'proq. Onlayn kurslar bor, offline kurslar bor, современный kasblar bor. Universitet hozirgi paytdagi bozorga moslashmagan. Univer o'sha paytdagi sxema bo'yicha o'rgatadi, bilim beradi, lekin daromad qilishni o'rgatmaydi universitetda. U bilim beradi faqat. A bizga bilimni o'zi yetarli emas. Bizga daromad qilishni ham bilishimiz kerak va o'zimizni realizatsiya qilishni ham bilishimiz kerak bu sohada. A bizga faqatgina teoretik bilimlarni o'zi yetarli emas. Bizga juda ko'p skilllarni o'rganishimiz kerak. Odam sifatida kommunikabilnessni o'rganishimiz kerak, odamlar bilan to'g'ri muloqot qilishni, to'g'ri
vaqtimizni belgilashi, to'g'ri kunni plan qilishi, o'zimizni disiplina qilishi bilishimiz kerak va effektivnostimizni oshirishga harakat qilishimiz kerak. Juda ko'p faktorlar bor-da. Universitet bu narsani ko'piga o'rgatmaydi. Bu narsani ko'proq o'sha offline kurslar, onlayn kurslar, mentorlar o'rgatadi. Bu narsani zamonaviy resurslarimiz bor o'rganishga. Shunga universitet hozir shart narsa emas. Odam o'zini topib, yo'lini topib, yaxshi ekspert yoki yaxshi daromad olib yurishiga-da mana shu sohasidan. Universitet shart emas. Boshqa yo'llari juda ko'p. Uni sabablarini o'zi hozir bitta-bitta sanab o'tish kerak. Yo'q, aka, men Faxriddin o'ziga savol bermoqchiman. Nimani? Xo'p, universitet o'qiyapsiz, qayerda o'qiyapsiz? Diplomatiya. Diplomatiyada o'qiyapman. Faxriddin, mana hozir Tomsiz kulda ishlayapsiz ham. Xo'p, o'qishni bitirdingiz, diplomni oldingiz. Tomsiz kulda ishlaysiz, endi bitirsangiz, mana bu. Tasavvur qiling. Tasavvur qiling mana, diplomni olasiz, deb Tomsiz kulda ishlaysiz. Nima o'zgaradi? Endi diplom bor bo'ladimi? Diplom bo'ladi. Prosta tek diplom bo'ladi. Diplom bo'ladi. Mana hozir videoni ko'rayotganlarning orasida mana qo'linglarni ko'taringlar agar qaysidir o'rtog'ingiz yoki o'zingiz oilangizda diplom uyingizda chang bosib yotgan bo'lsa mana qo'linglarni ko'taringlar. Ko'ringlar mana yoki kommentariyda yozinglar nechta odam bilasizlar yoki uyingizda diplom chang bosib yotibdi. Ota-onangizlar yo, akangizlar yo, opangizlar yo, o'zingizlar diplom olib qo'yib, uni foydalanmasizlarmi yo'mi? Yozinglar shuni kommentariyda boshqalar ham ko'rsin. Bormi o'zi foyda? Katta, hozir men bitta narsani so'ramoqchiman-da shu o'rinda. Men universitetga kirdim, masalan, hozir o'qiyapman. Universitetda to'g'risini aytaman, o'sha mana atmosferam bo'yicha bitirib chiqqanlardan hozir yaxshiroq pul topaman-da. Hozir masalan yaxshiroq pul topaman. Kelajakda menda qanaqa situatsiya bo'lar ekan shu bo'yicha? Menda shunaqa bo'ladimi? Endi tasavvur qiling-da, hozir 4 yil umringizni mana shu universitetda darslarni ko'rishga, borishga, o'tga yo'lga ketkazasiz, energiyangizni ketkazasiz. Odam energiyasi bor, to'g'rimi ichida? Har kuni uxlab tursangiz, apizlonli energiya bor sizda. O'sha energiyani siz o'qishda qanaqadir o'ziga qiziq bo'lmagan sohani o'rganishga o'sha energiyangizni ketkazasiz. Bu energiyangiz bizlimitli emas, chegarasiz emas. Bu energiya har kuningizga, har yilingizga chegaralangan va bu energiyani ishlatasiz hozir o'ziga kerak bo'lgan sohani o'rganishga va vaqtingizni ham shanarsiga ketkazasiz. 4 yil umringizni ketkazasiz. Odamni 15 yoshdan 30 yoshgacha eng energiyasi katta bo'ladigan, to'liq bo'ladigan period. O'sha energiyani 4 yilini 30%ini siz ishlatmoqchisiz o'zingizga kerak bo'lmagan narsaga. Qanchalik logistik to'g'ri bu narsa birinchidan, ikkinchidan o'sha narsani agar 4 yil umringizni o'zingizga qiziq bo'lgan, hozirgi ishlayotgan sohangizda agar ishlatsangiz, o'sha energiyani o'sha vaqtingizni o'rganishga. Marketing. Hozir marketingda ishlayapsiz. Tasavvur qiling, agar 4 yil emas, 4 yil prosta ishingizni qilingda, 1 yilini marketingga o'rganishga ketkazing. 1 yilini marketing o'rganishga, kurslarga boring, 2 oylik, 3 oylik, 1 oylik onlayn o'rganing, 1 haftalik seminarlarga boring. Faqat marketing sohasida va umuman olganda reklama sohasidagida, produjeniya, PR sohasidagi odamlarni eshiting, YouTube'dagi vloglarini ko'ring, podkastlarini ko'ring. Faqat miyingizni shu informatsiya bilan to'ldiring, mana shu 1 yil davomida. O'zingiz mana hozir, men siz ham javob bera olasiz, shu ancha rezultatingiz yaxshiroq bo'ladi, chem 4 yil umringizni diplom ketkazganingizdan ko'ra. Bozorda, oldi berdida, bizneslarda ko'p 90% dan ortiq hech kimga diplom kerak emas. Hammaga rezultat kerak. Hammaga portfolio yoki rezyumeingiz kerak. Nimani eplay olasizlar o'zi? Nimani qila olasizlar? Qo'lingizdan nima keladi? Nimani bilasizlar? Qanaqa o'qitinglar bor? Shu narsa qiziq. Diplomingiz hech narsa haqida gapirmaydi hozirgi paytda, chunki hamma narsa korrupsiya bilan bitirsa bo'ladi, tanish bilish bilan bitirsa bo'ladi, diplomni ham pulga sotib olsa bo'ladi, tekinga qildirsa ham bo'ladi diplomni. Da? Bu narsa hozir sizlarni qanchalik effektivni odamingizlar, odamligingizlar yoki sifatli odamligingizlarni hozir diplom etmaydi yoki isbotlamaydi. Bu narsani bizani o'zimizni shaxsiy bilimimizni va optimizdan kelib chiqqan holda isbotlab bera olamiz, to'g'rimi? Va diplomni olganingizdan keyin ham sizni hayotingiz 180 gradusga o'zgarishni boshlamaydi. 180 gradusga o'zgarishi mumkin qachonki agar kerakli bilimlarni olib, o'sha narsani ishingizda sizlar ishlatsangiz. To'ri loqdis. De, nima deb o'ylaysiz? To'ri loqsiz, daje yesli institutda kerakli bilimlarni olayotgan bo'lsangiz ham, to'ri loq bo'lganingizdan keyin hamma narsa esingizda qoladi deb o'ylaysiz. Ertalab nima yeganingiz esingizdami? Tasavvur. O'zi o'ylasam topa olmayman-ku, lekin to'ri yillik menimcha qiyin masala bo'lib qoladi. To'ri yillik olgan informatsiyangizni to'ri yildan keyingini ishlatmoqchisiz. Qanchalik logistik bu narsa, odam miyasi shundan shunchalik hardga o'xshab yozib oladimi informatsiyani deb o'ylaysizmi? U prosta ora-orada nimadir esingizda qoladi. Nimadir
qoladi miyada, lekin bu degani 4 yil o'qigan narsangiz hammasi sizga ishga tushadi degani emas. Baribir ishga borganda noldan o'rganaman deydi. Baribir ishga borganda noldan hamma narsani o'rganasiz. Hech qanaqa diplomingiz bo'lmasin. No, конечно, bu meditsina sohasida boshqa gap. Va qaysi sohada yana? Именно davlatda prokuratura tizimidami yoki ministerstvoda qanaqadir ishlaydigan lavozimlar bo'lsa, menimcha davlat sistemasini da o'qib chiqishga sabab bor. Institutda, lekin bu isqucheniya bo'lgan sohalar, ya'ni juda ham bir kichkina foizli sohalarga tegishli institutda majburligida odamlar o'qishi. Meditsinaga qiziqish kerak ekan. Da, meditsinaga qiziqsa foydasi yo'q, to'g'rimi? Baribir. Aytmoqchiman, 4 yil umringizni baribir ketkizib, o'zingiz qiziq bo'lgan sohani o'rgansangiz ham, agar joyida u narsani ishlab amalda qilib ko'rmasangiz, u narsa baribir yuzdan chiqib ketadi. Bu degani bar 4 yil umringizni bekor ketkizdingiz. Lekin hozir gapingiz bo'libdi, aytganingizdagi narsa o'yladim-da. Bizada o'qishyapti-da mana, universitetda o'qishadi. Bolalarda bitta xayolda, universitet bitirganingizdan nima qilasan desa, shu bora bitta joyga ishchiga kirib olaman, yuraman. Bu davom o'sha xayol shunaqa-da, prosta tak yuraman. Lekin hammada xayol shunaqa. Agar siz boyagidan qiz aytganda o'zini ko'rsatish, taqo portfoliosini o'zi nima qila olishini ko'rsatish degan narsa yo'q. Prosta tak diplom bor. Bo'ldi. Institutda o'qiyotganda ham bizani aybimiz, bizani mentalitetimizni aybi, umuman olganda har bittamizni aybimiz diplomni qadrini chirishchur baland qilib yuborganimiz. Diplomni qadrini pasaytirishimiz kerak. Diplomni как есть воспринимать qilishimiz kerak. Nima qadri tegayotganimizni shunchalik оценивать qilishimiz kerak. Ya'ni qadri tegmayaptimi, demak foydasiz narsa diplom. Qadri tegayaptimi, foydali. Lekin qadri tegmayaptimi, uni bo'ldi. Yig'ishtiringlar diplomni qadrini ko'tarib yuborishni. Chunki realni foydasi yo'q diplomni. Uja faxridan gapirmayapti, yo'qgan bo'l, tashlab o'qish. Realni foydasi yo'q diplomni, faqatgina qo'lingizdan kelgan narsa va bilgan narsangiz hayotda foydali. Qolgan narsa foydasiz. Va o'zingizni isbotlab bera olasiz, nimaga qodirligingizni ham faqat harakatingiz va bilimingiz orqali. To'g'ri, faxridan nimadir deysiz. Hozir bitta narsani to'g'ri aytdingiz, men ham shu o'rinda qo'shilgim kelib qoldi. 4 yillik bilim. Birinchi yilda olgan bilimim uje 4 yildan keyin men bitirib ishga kirgunimcha ma'lumotim uje eskiradi. Chunki men hozir marketing sohasiga kirib shu narsani o'zim uchun bilyapman. Masalan, 3 oy oldin o'rgangan narsamni uje hozir ishlatsam, qolganlardan qolgan konkurentlarimni qop ketish foizim ko'proq. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozir chiqayotgan trend, hozir chiqayotgan ish, hozir chiqayotgan ideya o'sha paytida momentda urmasam, assalomu alaykum degan ekan. Ta'kidlayman. Hozir internet juda ham tez hamma sohalarni rivojlantiryapti. Va 2010-yilda, 2000-yilda yozilgan programma, sistema va bizani bir o'tgan bilimimiz universitetdagi hozirgi payt umuman bozorga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni bozor talablari, bozor tendensiyalari, odamlar nimani sotyapti, nimaga hozir ta'sir qilyapti reklama yoki marketing yoki produkt, qaysi biri sotilyapti, qaysi biri sotilmayapti. Buni sotilishda nima ko'proq ta'sir qilyapti? Buni sotilishda nima ko'proq ta'sir qilyapti? Bir oy ta'sir qilishi mumkin-ku, keyingi oy boshqa ta'sir qilmasligi mumkin bu instrumentlarimizda, hozirgi bilgan narsalarimiz. Va 2015-yil bo'layotgan bozor bilan hozirgi bozor ancha katta farq bor. Endi o'yling, даже если qiziqdingiz o'sha sohaga, даже если kerak sizga o'sha soha, даже если praktika qilsangiz, bu degani 4 yil o'rgangan narsangiz 5-yilga hali ham aktualni bo'ladi degani emas. Eskiradi va. Eskirishi mumkin va u narsa уже boshqacha sxemada ishlashi mumkin. Ya'ni effektivniy sotrudnik bo'lish, ishchi bo'lish bu bilgan bilimingizdan kelib chiqqan holda bo'lib qolmasligi ham mumkin. To'g'ri, siz effektivniy sotrudnik bo'lmasligingiz ham mumkin. Agar zo'r o'rgan taqdiringizda ham, zo'r o'rgangan, zo'r o'qigan, ekzamenlardan chotga o'tgan, qizil diplom olgan taqdirda ham o'rgangan narsangiz hozir kerak bo'lmasligi mumkin. O'shanga hozir kerak bo'lgan narsani hozir o'rganib, hozir ishlatish kerak uni. Chunki ertaga uje bu narsa kerak emas bo'lib qolishi mumkin. Hozirgi paytda postoyanno o'zini yangi informatsiya bilan o'rgatib turib, ya'ni biz institutda o'qiymiz deb bo'lib, bitta o'qib qo'ydik, bo'ldi, hayot bo'yicha mana shu narsa bilan ishlaymiz deb o'ylaymiz, lekin bu eng ahmoqona qaror. O'qish hech qachon tugamaydi. Agar rivojlanib, naplov qolishi xolasiz, aktual bo'laman, daromad qilaman, har doim topda bo'laman deb hisoblasangiz, shunaqa maqsad qo'ysangiz, bu postoyanno o'rganishingiz kerak degani. Men hozir o'zimni shkolamda 90 ta odamdan ortiq odam o'qib chiqmoqchi, o'qib chiqyapti-da. Men hali ham studentman o'zim. Hali ham kimlardan o'rganib o'tiraman, hali ham yengilab o'tiraman bilgan narsalarimni. Institutda emas, da, onlayn kursda qarayman, o'tdan qarayman, bo'tdan qarayman, backstage'dan ko'raman, uni eshitaman, buni eshitaman, har xil joydan informatsiya olaman. Chunki menga aktualni bilgan, aktualni ishlayotgan narsalar kerak.
hozirgi paytda bozorda nima ketyapti yaxshi? Hozirgi paytda nima trendda, nima tendensiyada? Nima hozirgi payt nimaga hozirgi payt talab qotdi? Blogerlarga talab qotdi-da, aktyorlarga talab qotdi mana sohamda-da ketyapti. Influencerlarga talab qotdi, marketing, lichni brendga talab qotdi. Nimani o'rgatyapti institutda hozir shu narsalardan? Lichni brend pashti o'rgatmaydi institutda. Lekin lichni brend hozir eng zo'r marketing va instrument bo'ldi. Da. Negach? Lekin boya bitta aytgan gap bizning esimga tushib qoldi. Akam bor-da yaqin. Burga aytyapti-da, akam mana o'qidingiz, universitetda o'qib chiqdingiz, o'zlarini bizneslari bor-da hozir. Bir kun ukam bilasanmi, har doim deydi, baz-bazda kiraman deydi, shundoq deydi, diplomni olaman deb qarayman deydi, keyin menam qarab turib, aka keyin shunaqa bir nasalga o'sha paytdagi nimalardir esiga tushsa kerak desam, yo'q, qatta desam, shuni diplomga qarab es uzumir deb qo'yaman deydi. Bu gap esimda. Lekin aka shunaqa deymiz-a, yo, bitta gap eshitdingizmi? Siz eshitdingiz, faqatdan yo'qmi? Lekin u faqatni yutyapti bu tarafdan, bilasizmi nimaga? Hozir. Diplomi yo'qlarga qiz berishmayotgan ekan aka. Nima qilamiz biz? O'ylayapman shuni hozir. Yo, o'yladim. Men atvetim bunaqada. Diplomam. Yo, o'ylanmaganman. Nima siri? Yo, anaqa. To'y uchrashadigan odamim bor-da. Endi uni menimcha raskvasib o'tirmayman, no. Mana maslahatim, diplomsiz qiz bermayaptimi? U qizga uylanmanglar. Ularning ota-onasi shu diplomga va byurokratiyaga va stereotiplarga qarab yashaydigan odamlar. Ularni qizini olsanglar ham xuddi shunaqa qonun-qoidalar bo'yicha ular bilan oldi-berdi qilishlarga to'g'ri keladi-da. Byurokratiya, sistema, mana bu mentalitet, bu narsa kimni baxtli qilgan bilmayman-u, lekin tochnisizlar ham baxtli bo'lasizlar deb o'ylamayman. Podkastga hayotim o'zgarib ketyapti-yu, aka hozir. Da, hozir nima diplomi yo'q bo'lgan odamga qizim bermayman desa, olmanglar qizini. Nima keragi bor? Shu diplomli kerak, diplomli o'sha byurokratiyani, sistemani produkti bo'lgan odam borib o'sha qizga uylansin, bo'l. Motivatsiya olmanda hozir ham gaplar. Sizlar naborot o'zingizdan ustingizda eshitinglar, shunaqa zo'r odam bo'linglarki, u nima deydi, qizi ota-onasi ham aytsin, voy, diplomsiz ham bu bola chotkiyu, o'zi vashi zvezdayu bu bola, daromadi ham zo'r, tegidi mashinasi ham zo'r ekan, biznesi bor, diplomi nima qiladi desin qizi adasi ham-da. Shu narsa bilan bersam qizi, mayli, o'sha agar maqsadingizlar qiz olish uchun diplom olish bo'lsa, mana shunaqa maqsad qo'yinglar. Bormi talabgorlar? Da. O'zingizlarni rivojlantiringlar, ertaga bu odam qizini berishga tayyor bo'lsin sizlarga. Aradan nimadir deyo, o'g'il gapirib yotdilar. Ha, to'xtang. Men bilaman, masalan, yaxshi daromad toparkansiz, masalan, boshqa narsa. Men eshitishim bo'yicha, masalan, intervyu boshqa narsalar bo'yicha mehmonxonada yashirgansiz. Shunaqa. Sababi nima? Masalan, uyorishga qo'yib yedingiz, masalan, uyorishingiz kerak deydi. Zo'r qo'ydan yoki nimadir. Yaxshi savol, hozir tushuntiraman nimagaligini. Birinchidan, men kvartira olib yashab ko'rganman arendada. To'y, men 23-24 yoshli bolaman hali. Men kvartira olib yashab ko'raman. Nima maqsad kvartira olib yashab ko'rishdan? Bu samostoyatelni yashashni o'rganish. O'zim uchun o'zim atuchat qilish, o'zimni territoriyam bo'lishi va o'zimni territoriyam bilan xohlagan narsamni qilish xohlayman-da. Shu maqsad o'zimni samostoyatelni lichni sifatda va ulg'aytirish uchun o'zimni-da yaxshiroq, ответственныйroq fikrlash uchun ajoyib yashashni boshlaganman. Va kvartirada yashab ko'rganman. Prosta kvartirada yashash minuslari kvartiraga qarashga vaqtim yetmaydi. Uni borkasi bilan shug'ullanishga va sostenyasini ushlab turishga yaxshi sostenyada vaqtim yo'q. O'zi bir xonali turganman, lekin pastayanda bardak bo'lib turardi uyim, chunki yig'ishtirishga vaqtim yo'q, chunki ishim bilan band bo'lishim kerakman. Ishim bilan band bo'lsam, men ertaga shu tozalab ketadigan odamni to'lab chaqira olaman-da. O'sha narsani pul bilan hal qilsam bo'ladi, ishimni agar hal qilsam bu yerda o'zim ishimga vaqtim atasam. Va gasinsada keyin yashashni boshladim. Gasinsa ham qanaqa gasinsa apartament bilan aralashgan. Ya'ni ichida kvartirasi ham, gasinchining nomeri ham bor. Men kvartira olib yashayman, ichida apartament deyiladi. Gasinsa ichidagi kvartirani usloviyasi bor bo'lgan nomer bu apartament deyiladi. Ya'ni ichida kuxna bor, boshqa balovatlar, hamma usloviya bor va servis bor. Pastayani servis bor, reception va uborchisi, laundryda odam bor pastayanida. Har doim xizmatingizda. Qachon kerak bo'lsa uborki, qachon kerak bo'lsa idishtovonni yuvib berishi mumkin, kimlaringiz tovuqlab berishi mumkin. Xonangizni tozalab turishadi va servis bor, именно Wi-Fi-ga, suv, svetga, hammasiga qarab turishadi. Siz faqat ishingizni qilasiz. Faqat yashaysiz. Tinchgina. Umuman kvartira bilan shug'ullanmaysiz. Aka qayerda turibsiz hozir ham kvartira? Chinozorda, menimcha. Qo'shni anaqa yo'q, men ham kvartira. Bu gaplaringizni ilhomlab ketyapman. Kvartiraga o'tdim. Qo'shni hozircha yo'q, hammasi zanit.
Ayrıca bundan qo'shniga vaqti. Jo'q, bo'lsa ham top bermang, kerak emas. Sabab gasinsada yashashimga. Hozir ishlashdagi problema yo'q dostku. Da. Bundan qo'shni topsangiz eng katta problema bo'ladi. Yo'q, biz nasamzeli o'zi 3ta joy olib yashaganmiz, 3ta xona olib yashaganmiz. Ya'ni maktabimizda bo'yicha prodyuser atzenni xonada yashashni boshladi va yana bitta hamkorim kelgan. Hammangiz bitta joyda asizlar. Nu 3ta nomer olib yashadik, fotograf, videograf ham bitta nomer olib yashashdi. Ya'ni yig'ildi. Bitta kichkina xab qilib oldi o'zimizga. Ofislar o'shatdi. Da. O'shatdim, o'shatdi yashaymiz. O'shatdi yashaymiz, o'shatdi yashaymiz, o'shatdi yashaymiz, o'shatdi yashaymiz. Da bizga udobniy bo'lib qolgan. Klientura bilan ko'rishga ham menga udobli, chunki receptionda hamma stretchamni o'tkazaveraman. Juda qulay. Chaqirib yurish kerak emas, probkada turish kerak emas. Shuni tushas? Da, tushunasiz. Shuni receptionda ko'rishaman, ishimni hal qilaman, qaytib kiraman. Agar kompyuterli ishim bo'lsa, unda kira olishadi. Chunki u ham prinsipi unaqa uy emas, no, garsinchi nomerga o'xshaydi. Ofisga Okay, gana administrator ishga tushsam deysizlarmi, menga ham alohida xona, takoy, sharoit. Yo, unaqa vazmni o'zingiz qilib beramizchi, chunki tak odam ko'p komandada. Shunaqa sabab. Ko'ngil uchun olaman. Ko'ngil uchun olaman deb. Men ham chestni odamman. Achivat qilishgan emasman. Joy bo'lsa ham shartmassiz. Paka bo'yib tamosha ketdi. Bitta o'rtog'im bor-da. O'z SM sohasi bilan shug'ullanadi. O'rtog'ingiz rasta gapirdingiz deysiz. Mayli, o'rtog'larim temada bo'lsin. Kimdir olib chiqsa ular ham avetga. Bilasiz, o'rtog'im bor. SM sohasida ishlaydi. Boyagi mavzumizda chala qolgan. Doktor degan qizi bor-da. Boribdi-da, shu uylanmoqchiman qizga deb, endi bola gapirgan duh bor. Ekan aytibdi, hamma narsa yaxshi. Joy, uy joyi bor, yaxshi kiyingan, mashina bor, faqat oxirida savol beribdi-da, shu diplomingiz bormi debdi-da. Ekan faqat o'qimaganman debdi-da. Batman. Lekin o'sha qiz mana botanika turmushga chiqib ketdi-da, aka. Alam qiladimi? Alam qiladi degan. Men alam qotdi, o'rtog'izga. O'rtog'im deb o'ylamayman. Yo'q. Endi da. Alam qisa kerak-ku, lekin naborot yaxshi bo'lgandi bu yil. Yaxshilikka deb o'ylayman. O'rtasi qanday ko'rasizlar? Yaxshiroq qiz, yaxshiroq partnyor topishga imkoniyat ochildi degani-da bu. Chunki biz baribir har yili rivojlanamiz, har yili o'zgaramiz. Bugun yoqqan narsa ertaga yoqmay qolishi mumkin yoki bugun partnyor deb hisoblangan odamimiz ertaga bizdan boshqacharoq o'rivinda yoki boshqacharoq fikrlashga o'tib qolishi mumkin-da. O'shaning uchun hozirgi paytdagi odam hozirgi paytdagi bizani fikrlash o'rinimizga mos odam topishimiz kerak deb o'ylayman va birga rivojlanishimiz kerak deb o'ylayman. Shundagina menimcha keyin uje nima deydi, stoyga va birgalikda yashashga o'tish mumkin-da. I to men o'ylaymanki, qiz bola ham, o'g'il bola ham turmush qurishdan oldin samostoyatsiyli hayot kechirish kerak deb o'ylayman. Adzenni yashab, adzenni ro'zg'or qilib, uy nima deydi, qozon o'choq, ro'zg'or. Da, qozon o'choq, ro'zg'orlarni qilib yashab ko'rish kerak deb o'ylayman. Shundan keyingina oila qurishga o'tsa bo'ladi. Chunki o'zini eplolmagan odam qanaqasi 3-chi odamni eplaydi-da, farzandini eplaydi. O'zini eplolmasa agar. Faqatgina o'zini eplab, fikrlashini to'g'ri o'rvinga yetkazib olib, rivojlantirib, daromadini to'g'rilab olib, keyingina oila qurishga o'tish kerak deb o'ylayman. O'g'il bola ham, qiz bola ham. Da? Shundagina menimcha oila qurishga tayyor bo'ladi. Undan oldin qursa o'zi ham farzandi ham yetuk bo'lmaydi deb o'ylayman ko'pincha holatda. Konechno ota-onalarimiz yordam beradi-ku ko'p masalalar bo'yicha, lekin nasamiz biz o'zimizda bu narsani yaxshi tushunib, yaxshi bilishimiz kerak va tayyor bo'lishimiz kerak turmushga chiqishga yoki turmushga olishdan oldinda kimdir. Xudo xolos faxridaman, 6-yil ketyapti ham mustaqil yashayapmanda, keyin yil to'y ekanda ko'tarasiz. Videomiz hozir boyiki gapingizdan aniq bo'ldi. Necha yil oldingi gap bo'ldi? Hozir siz aeroportga ketmoqchi bo'ldingiz, boshqa davlatga yoki deb shu Xitoy, bu necha yil oldingi gap? Demak, 2019-yil noyabrda 2 yil oldim. Deyarli 2 yil bo'ldi. Ha, video ham shunga bag'ishlab chiqarildi. Shu shunga bag'ishlab chiqardim-da videoni. 2 yil oldingi gap, siz o'zingizni konsaltingiz bilan shug'ullanayotganda, videografiyaga masalan universitet paytimi yoki konsalting paytimi kirganmidingiz? Yana qaytadan. Yo'q, kirmagan edim, lekin universitet payti ham. Men o'ylayotgandim, mana yana bitta noto'g'ri fikrimdan bittasi-da, xatolarimdan bittasi. Men pul qilib olaman-da deganman. Yaxshilab pul ishlab olaman deganman, keyin o'sha o'zimga yoqqan sohaga mana texnika olib, sразу ishlashni boshlayman deb o'ylagan. Ya'ni bitta xatolardan bittasi. Qanaqasiga o'zim ishlamagan sohada pul ishlab, imkoniyat yaratib, keyin ishga kiraman degan. Da, imkoniyat qilib olib, pul yig'ib olib, bu sohada ham pul yig'sa bo'ladi, ishlab turib pul yig'sa bo'ladi, lekin men o'ylaganman, birinchi pul yig'ib olaydi, keyin o'sha o'zimga yoqqan narsani qilaman. Ma'lum siz o'ylagansiz, bu yerdan pul kelib turadi, men hobbini qilaman degan. Chunki bundan kam pul chiqadi deb o'ylagansiz. Shunaqa deb o'ylaganman. Men ishonmaganman birinchi sразу pul topib ketishimga. Da, yana bitta noto'g'ri tomon, men birinchi pul topishim kerak deb o'ylaganman. Ana samzeli birinchi o'zimni rivojlantirishim kerak, o'zimga yoqqan narsani qilishim kerak, o'zimga yoqqan narsada o'zimni rivojlantirishim kerak deb o'ylashim kerak bo'lgan paytda men o'ylagan birinchi pul ishlab olsam
pul maqsad bo'lgan. Pul ishlash maqsad bu eng noto'g'ri maqsad. Da. Ya'ni pul bilan bog'liq maqsadlar ko'pincha ro'yobga amalga oshishi qiyin. Minusga ishlab qo'yish mumkin? Da, minusga ishlashi mumkin. Men o'zim uchun bitta maqsad qo'yganman 2019-yilda. Ya'ni 2018-yildan 2019-yilga o'tganda men maqsad qo'yganman 50 ming dollar yiliga oborot qilishni. Oborot qilishni. Shu so'zga ajoyib e'tibor beramiz. Shundan ortiq oborot qilganman. Ya'ni 50 ming dollardan ortiq oborot bo'lgan, lekin hamma pulni oborot qilib qaytarib berganman. Endi yana minusga ham kirganman. Ya'ni oborot qilganman, oborot qilganman. Foyda qilish haqida o'ylamaganman-da, oborot qilish haqida o'ylaganman. Konechno bu noto'g'ri bo'lgan, lekin bu o'zi tegi bilan noto'g'ri maqsad bo'lgan. Pulni maqsad qilib qilish, maqsad qilib qo'yish yoki maqsad qilib yosh 10 ming dollar topaman, 1000 dollar topaman, 100 ming dollar topaman. Juda noto'g'ri maqsad ekan. To'g'risi. To'g'ri maqsadlar. Bu baxtli bo'lish, bu sifat bo'lish, bu o'zingizga qiziqqan, o'zingizga yoqqan направленияда ishlash. Psixologiyani o'rganish ham har doim любой sohalarda yordam beradi. Da sifatga ishlash, rivojlanishga ishlash va odam sifatida o'zingizlarni xarakteringizni, bilimingizni va kuchingizni umuman olganda oshirish. Shu narsalar to'g'ri maqsadlar. Pul va popularness может быть, да. Odamlar tomonidan priznanie bo'lishi mumkin va umuman olganda ko'tarilishlar bu mash maqsadni to'g'ri qo'yib olsanglar samo saboy bo'laveradi. Samo saboy kelar ekan bu narsalar. Men o'zim shu narsaga guvohman. O'zim shu narsadan o'tib kelyapman. Men umuman pul topish yoki ko'tarilish yoki maktab ochish yoki tanilish degan maqsadlarim bo'lmagan. Faqatgina o'zimga yoqqan ish qiling, u yog'i nima bo'lsa bo'ldi. Mana shu to'g'ri maqsad bo'lgan va undan tashqari men aytgan narsalarimni ham amal qilib kelganim menga hozirgi paytda hammasini ko'rayotgan narsalarni berib kelyapti. Ya'ni men asosiy narsa qilib ichki dunyoyimni rivojlantirishi va o'zimga yoqqan narsani qilishni maqsad qilganman. Shu narsa to'g'ri maqsad deb hisoblayman. Pulni bu paytgacha maqsad qilgan paytim har doim qanaqadir boshqacha rezultatga yetib kelganman. Hozir masalan, men marketologman. Endi bu sohaga kirib keldim. Mana to'g'risini aytaman, hamma oldi o'zimni katta maqsadim masalan 2 yil ichida yoki 1 yil ichida buni aniq yozmasi borligida masalan O'zbekistonda topuviy marketolog bo'lish, 10-minchi yildan keyin masalan esangi davlatlarda topuviy bo'lish, keyin jahonda bo'lish. Bunga qanaqa qaraysiz? Ну, men birinchidan o'ylayman, top bo'lish yoki eng zo'r bo'lish bu konkurentsiyani hisobga oladi-da. Ya'ni kimdandir yaxshiroq bo'lish degan. To'g'ri. Ya'ni bu nima deydi? Tushu top birdan o'tib ketishdi. Da, bu degani eng zo'r marketologdan yaxshiroq marketolog bo'lish. Конечно, ambitsiya yaxshi, bu ambitsiya yaxshi, lekin biroq bilan o'zingizni solishtirishni boshlaysiz. To'g'ri. Bu solishtirishdan kelib chiqqan holda konkurentsiya bo'ladi va u odamni siz qanaqadir ham dushman, ham o'rtoq deb bilasiz, qanaqadir depressiyaga olib keladi. Talashish bo'ladi qanaqadirda, bu narsalar noto'g'ri energetikaga olib keladi. De, bu nima deydi? O'zingizni rivojlantirish energetikasiga emas. Shu odam bilan solishtirib, men qanaqasiga mana shuna odamni bosib oyog'im bilan bosib tashlasam bo'ladi degan fikrlashni boshlaysiz. O'zingizni yaxshiroq qilishni o'ylamaysiz-da, prosta ishingizni yaxshiroq qilishni o'rganmaysiz-da, o'ylamaysiz. Fokus bunda bo'lmaydi-da, o'sha odamni qaysidir bitta xarakteristikasidan o'tib ketishni o'ylaysiz. O'tib ketishingiz ham mumkin, lekin bu eng yaxshi marketolog siz deganimikan? To'g'ri. Chunki boshqa marketologlar balkim kurashmagandir bu uchun. Prosta ishini qilib yurib, prosta yaxshi rezultatlarga erishib, baxtli hayot kechirib, klientlardan katta daromad olib, eng zo'r ish qilib yotgandir. Prosta shu o'rin uchun talashmagan bo'lishi mumkin o'sha odam. A siz o'sha o'rin uchun talashsangiz, endi u ham qanaqadir paytga tanilasiz-da, qanaqadir payt sizdan yaxshirog'i mana shu yana mana shunaqa depressiyada oy talash konkurentsiya mana bu narsa buna qilaman, buna qilaman deb kelgan odam chiqmagunicha yurasiz-da. U energiyangiz har doim yetarli bo'lmaydi. Endi men o'ylaymanki, odam prosta rivojlanib, o'zining ishini yaxshiroq qilishga intilib yurish kerak har doim. O'zingiz ishingizni udovolstvo uchun qilsangiz, o'zi itak kak ishingiz narkotik bo'lib qoladi. Ya'ni qanaqadir dozada ovoz, rezultatlarni qanaqadir dozada ovoz, maza qilvoz, rezultatni ovoz, kuchayvoz, de. Keyin o'lis brin, bo'ldi, yana yengiroq narsa qilishim kerak, menga yana doza kerak deb aytasiz. Yana yengiroq ish qilib ko'rasiz, yana yangi idealarni kiritib ko'rasiz, yana yangi narsa qilib ko'rasiz, rezultat oldingiz qanaqadir. Yana o'sha narsani hazm qilasiz.
Endi u juda katta energiya beradi. Rezultatlar yaxshi narsa chiqarsangizda, xatolar qilsangiz ham zo'r rezultatni olasiz, chunki opt bo'ladi-da, tajriba orttirasiz. O'rgangan o'sha xatoingizdan nimadir o'rganish boshlaysiz va hamma narsa energiya ko'rinishda hazm bo'laveradi. Yana o'ylaysiz, "Men yana yangi narsa olsam, qarochi, men bunaqa narsa qilsam, yana yangi energiya keladi menga" deysiz, yana kuchayaverasiz, yana kuchayaverasiz. И доза oshiradi. Samo sabab doza oshiradi. Agar shunaqa nima deydi, fokus olishni boshlasangiz, avtomatik ishingiz yaxshilanaveradi. Men hozir masalan nima deydi, men o'zim topu videograf emasman, menda ancha zo'r oladiganlar. Men o'rganadigan, ko'rib, nima deydi, hurmat qiladigan videograflarim juda ham ko'p. O'zbekistonda 10 yil, 15 yildan beri ishlayotgan operator rejissyorlar juda ham ko'p-da. Nuldan faqat havas qilib o'rganib yuraman. Lekin hech kimni konkurentni bilmayman yoki hech kimdan yaxshiroq bo'lishga harakat qilmayman. Men o'zimdan yaxshiroq bo'lishga harakat qilaman. Kecha olib yurgan roliklarimdan yaxshiroq bugun rolik chiqarishni o'ylayman. Yaxshiroq texnika ishlatishni o'ylayman, yaxshiroq ishlab chiqarish, yaxshiroq podgotovka qilishga harakat qilaman. O'zimdan yaxshiroq bo'lishga harakat qilaman. Odam o'zi bilan o'zi raqobat qilsa, o'shanda o'sish bo'ladi. Zarur raqobat, raqobat o'z bilan o'zi bo'lgan raqobatda. Ertaga chunki kimdir bilan konkurentsiyada yursangiz, faqat bir-biri bilan solishtirishni boshlaysiz-da o'zingizni. U mamlaq qilyapti, men bunaqa qilaman, men u zo'r, men chortman. U men chort ekan, men zo'rman. Mana shunaqa u noto'g'ri-da, u ham odam. U ham maqsadlari bor, u ham bir nimalarni orzu qilib yurgan, u ham sog'lom o'zini ishini qilib yurgan odam-da. Raqobatlasha bir-birini obsirat qilish menimcha sog'lom narsa emas. Naborot bir-birimizga yordam bersak, o'sha raqobat bilan-da sog'lom bo'ladi. Bir-birimizni biz operatorlar bilan videograflar bizga naborot, biz naborot bir-birimizga texnika berib turamiz, ideyalar bilan bo'lishamiz, backstage'larni ko'rsatamiz bir-birimizga. Naborot bir-birimizga rivojlanishimizga yordam beramiz. Chunki bozor hammani to'ydira oladi. Bozor. Hammaga yetarli resurs bor. Faqat talashish kerak emas. Prosta ishini yaxshi qilsa, o'zi klient yaxshi qilgan odamga boradi. Tak-tak. Prosta yaxshi qilib berish kerak deb o'ylayman. Endi birinchi nomrading bo'lasizmi, yo'qmi? Endi u o'sha qanaqa bo'lishiga qarab. Ya'ni ishingizni qanchalik yaxshi qilishingizga harakatga qarab ketaveradi hammasida. U harakatga qarab bo'ladi. Men masalan nimadirga, men bu nima statusga yoki aniqiga erish uchun qilmaganman bu ishni, prosta o'zimga yoqqani uchun qilganman va bu energetikani odamlar ko'radi-da, naborot menga talpinishga harakat qiladi. Chunki mana shu ishidan kayf qilib ishlayapti bu odam, hayotini ham kayf qilib o'tkazyapti. Deydi, mana shu aniqiga energetikaga intiladi boshqalar ham. Shu narsa men uchun juda ham nima deydi, qadri baland. Okay, keyin hozirmi gapiryapsiz? Siz faxriddami o'qiyapsiz, to'g'rimi? Xo'p, aytdi, professional marketolog bo'lmoqchiman, lekin hozir o'qish, bu menimcha o'qish bilan birga sal qiyinroq masala. Da, ishingiz ham yarmi kesilyapti deb o'qiyapsiz. Yarmi kesilsa, xullas nima? Hozir qaysi qarorga keldingiz? Harakatingiz bor bo'lgan, xohishingiz bor bo'lgan, qiziqishingiz bor bo'lgan, daromadingiz bor bo'lgan, hamma narsa bor-da, siz yarim vaqtingizni olasiz-da. Ketdi o'qishga. Diplom. Ana shu onlayn narsa kirib uxlab o'tiradi. Da, prosta bistalkoy vaqt. Bu prosta hayotga layoqatsizlik bilan qarash deb hisoblayman. Agar ana o'qish diplom temasi bilan vaqtni biz ketqisi. Bu o'sha vaqtingizga biz atvesini qarvozi deb hisoblayman. Endi sizni aytmoqchi emasman, prosta ketyapti chada. Befoyda o'qiyotgan bolalarni to'g'risi vaqtiga layoqatsizlik bilan, biz atvesinlik bilan qarayotgandek hisoblayman. Chunki o'sha vaqtingizni sizlar foydaliroq narsaga ishlatishingiz mumkin edi. Ancha foydaliroq, ancha sizlarning hayotingizga o'zgarish kattaroq qila oladigan narsaga ketishingiz mumkin edi deb o'ylayman. A diplom bilan sizlar faqatgina o'sha qatta turgan bo'lsangiz, o'sha yerda davom ettirishni boshlaysizlar hayot yo'lingizni. Agar aniq onlayn dars yoqib qo'yadi, o'zingizga o'z yuraveradi, aylanib, aylanib. Kimdir onlayn dars. Onlayn darsi bor deb boradi, aytadi, dars ham tugab qolgan. Yo, foyda nima deyman deb bekor. Yana shu onlayn darsiga sizlar pul to'laysizlar. Yana sizlar. Faqatgina xafa bo'lmanglar, bu ahmoqona ish bu. Ahmoqona ish, to'g'risi. Undan ko'ra to'liq bo'ladigan onlayn darslarni o'rganinglar, to'liq bo'ladigan narsani o'rganinglar. Tekin narsalarga o'rganinglar. YouTube'da tekin informatsiya bor, tekin motivatsiya bor, tekin bilim, tekin kasb o'rgatadi odamlar. Nimaga bizni platni joylarga borib, 7, 10, 15, 30 millionlab to'lab shu sohani o'rganamiz va yana bu sohani o'rganish uchun biz ularni sistemasiga bo'ysunishimiz kerak, ularni qoidalariga bo'ysunishimiz kerak, hayotimizni podstraivat qilishimiz kerak o'sha narsani o'rganish uchun. Onlaynda o'zingizga mos qilib o'rganib, kerakli joyda ishlab, optilarni oshirib, qolganingizcha yashasangiz bo'ladi. Faqat harakat kerak, har doim harakat kerak. Hozir o'ylayapman, mana ancha o'qmadim, mana hech o'ylasam shuna normal pulni o'zi yig'ib qo'yibman deya hozir. To'g'ri? Zato turibdi-da. O'zi yo'g'i-da ham endi bari turibdi-da, to'g'rimi? O'sha pullarni, mayli, institutga pul yig'ib qo'ygandirsizlar, ota-onanglar pul ajratmoqchidir institutga-da.
10-15 million masalan bor deylu, 10-15 millionga shunaqa internetda kachestvenniy topovoy kurslar bor. Topa-to'p. Dunyodagi eng zo'r kurslar 500 ming dollar atrofida turadi. Hozirgi paytda, zo'r bo'lgan, hozirgi paytda talabda bo'lgan informatsiya shunaqa katta tusunmaga olish mumkin. Va bu institutdagi 1 semestr, 2 semestr vaqtingiz ketmaydi. Buni o'rganishga 1 oy kapta maksimum 2 oy vaqtingiz ketishi mumkin. Lekin buni o'rganib, sirozo ishlashingiz mumkin. Sertifikatingiz ham bo'ladi bundan qanaqadirda. Oka siqilib qoldilar deb o'ylab, qarang, ko'zlariga qarang. Keyin yana bitta narsa o'ylantiradi, masalan, hozir marketing bo'yicha ishlayapman. Boy aytganingizdagi resurs masalasi. Hammada 24 soat vaqt bor, hammada bir xil energiya bor. Nima qilsam shu energiyadan, shu resursdan maksimal darajada foydalanaman, ya'ni tezroq, sifatliroq ravishda marketingga yaxshiroq kirib ketaman. Xo'p, birinchidan ko'rdingiz, qildingiz. Shu taktika bo'lishi kerak. Nimadir o'rgandingiz, qildingiz, sirozo o'rgandingiz, qildingiz. Test qilasiz. Test qilgan narsalaringizdan 10 ta test qilib ko'rdingiz. Prium instrumentlarni tekshirib ko'rdingiz. 10 ta test qilgan narsangizdan 3 tasi zo'r ishladi. 3 tasini olasiz, yaxshiroq rivojlantirasiz, kattaroq resurs tikasiz, kattaroq harakat qilasiz shu narsaga. Chumoldingiz, shu 3 ta ishlayotgan narsani bilib oldingiz, o'sha narsani yana produktiv qilasiz. U narsa ishlashi sifati pasayyaptimi? Обратный связь kam kelyaptimi? O'sha narsadan rezultat kam kelyaptimi? Yana yangi 10 ta narsani tekshirasiz. Yani yangi 10 ta joydan informatsiya oldingiz, tekshirasiz, o'zingizda qilib ko'rasiz. Qanchalik yaxshilayapti? Qanaqa endi marketingda обратный связьdan kelib chiqqan holda reaksiyalar qanaqa bo'yapti, odamlardan sotuv qancha bo'yapti va perexodlar va kliklar, podpiskalar bo'lishi mumkin-da, o'sha promotorlar shu narsalardan ko'rasiz. Ya'ni nima ishlayapti, nima ishlamayapti. Shu narsalarni har kuni tekshirasiz. Tek ishlayotgan narsani rivojlantirasiz. I повтор. Bu birinchi masalada, ikkinchi masala bu lichni brendingizni qurish. Ya'ni lichni brend qurish deganda men ham o'zim lichni brend quraman deb harakat qilmaganman, prosta hayotimni ko'rsatganman, ishimni ko'rsatganman, shuni o'zi avtomatik lichni brendga aylanib ketgan. Va demak, lichni brend qurayotganingizda siz obligatsiyasini sotsiyasida odamlar bilan kommunikatsiya qilishingiz kerak. Hayotingizda, ishingizda, fikrlashingiz bilan odamlar bilan pastayanda bo'lishib turasiz. Sekin-sekin odamlarga qiziq bo'lsa, auditoriyangiz yig'ilib boradi. Va marketing sohasida ko'proq informatsiya bilan odamlar bilan bo'lishib turasiz. Открытый odam bo'lishingiz kerak. Qancha ochiq va odamlar bilan yes person deydi, hamma narsaga da deydigan odam bo'lsangiz-da, hamma narsa bilan hamma odam bilan ishlab keta oladigan, hamma odamlar bilan kompromiss topa oladiganda ishlab keta oladigan odam bo'lsangiz, tezroq rivojlanasiz bu sohada. Chunki ko'proq odam bilan взаимодействие qilib ko'rasiz. Eng muhim narsalardan bittasi deb o'ylayman shuni. Ko'proq connectlar bo'ladi sizda, ko'proq связьda bo'ladi, networking bo'ladi odamlar bilan-da. Bozorning ichiga ko'proq kirishni boshlaysiz. Shu sohada yurgan odamlar bilan birga-da. Qanchalik открытый va odamlar bilgan odam bo'lsangiz, shuncha odamlar ko'proq sizga murojaat qiladi. Kimdir savol bilan, kimdir ish bilan, kimdir taklif bilan. Va har xil shunaqa odamlar sizlarga chiqishni boshlaydi, sizga chiqishni boshlaydi. I u narsa keyin mana shu birinchi aytgan narsam bilan hamkorlikni tez-tez rivojlantirishga olib keladi sizni. Ya'ni birinchidan ko'p narsalarni qilib ko'ryapsiz, ikkinchidan ko'p odam bu narsa haqida bilyapti, birgalikda bitta bomba-da bu. Tez rivojlanadi. Men ham o'zim sohamda 2 yilda yaxshi rezultatlarga erishdim. Ko'pchilik endi men o'zim unaqa juda zo'r deb bilmayman, lekin ko'pchilik aytadi 2 yil uchun bu juda ham zo'r rezultat deb biladi va meni rezultatim mana shu narsadan kelib chiqqan. O'zimcha nimadirlar qilib ko'raman, odamlarga yoqyapti nimadir, nimadir yoqmayapti, yoqqan narsani yana qilaman, yoqmagan narsani qilmayman-da. O'xshayotgan narsani qaytaraman, o'xshamayotgan narsani qaytarmayman. Va o'zimni lichni brendimni qurib kelaman va sifatli yashashga harakat qilaman, odamlarga bu narsa yoqadi. Mana odam video zakaz qilishga harakat qiladi, meni ko'rishga harakat qiladi, mendan nimadir o'rganishga harakat qiladi va bu narsa meni ishimni rivojlantirishga olib keladi. Shunaqa. Aka, shuncha mavzu bo'ldi-da, Faxriddin yuziga qarayapsiz, bunaqa qanaqadir g'amgin-da. Ulug'bek shuna montajni ummonni qo'yib taqib, cho'rni belib qo'yib beringlar. Bola siqilyapti. Xo'p, nima deb? Hozir yo, mana xayolimda Abdulaziz aka aytayotgan xayolni o'tayapti-da. Men o'sha yo'lda ko'rayotganlarim emas, o'zim o'ylayapman. Miyamda bular aytayotgan gap bu yoqqa to'g'ri kelyapti, bu yoqqa ketishim kerak ekan, men paytda o'sha ashibga qilib bo'lgan ekanman. Hozir o'qish bu yoqqa vabshe toza. To'g'ri kelmayapti-da, bu ani rivojlanish strategiyasiga o'qish to'g'ri kelmayapti. Bu naprosto degradatsiyaga to'g'ri kelyapti. O'zi mana soha ham o'qishdagi soha ham iqtisodiyot, xalqaro iqtisodiyot va menejment. Men marketing ishlab yuribman. Men agar o'sha diplom bilan Thompsonga kelsam, hayot ishga olishmas edi. Ish payti. Menga eng qiziq bo'lgan narsa
ishga kirayotganimda hech kim mendan diplom so'ramagan edi. Eng qizig'i yoshimni ham so'ramagan. Shunda. Uchasan. To'liq bo'ladimi yo'mi sizga o'sha biznesni egalariga? Men ham to'g'risi diplomga vabshe e'tibor bermayman. Men qani nima ish qila olasan, nima bilasan? Ko'rsat menga nima qila olasan deyman. Men hozirgi paytda o'ylayman, o'sha insonlarga yoki biznes egalariga yoki boshqa davlat ishxonalaridan tashqari, o'sha yoshi ham ahamiyat qolmadi. Vabshe. Chunki hozir 15 yoshda ham, 16 yoshda ham ko'p narsani o'rganish mumkin-da. Odamlar hozir yoshroq paytidan harakat qilish boshlayapti. Tushunyapti, shu informatsiya bor, internet bor, o'rganish mumkin. Hamma imkoniyat bor. Hamma harakatni oldindan boshladi. Men o'zim 14 yoshimdan ishlashni boshlaganman. O'shanga hozirgi paytda nima deydi? Bozorda ishlashni o'rganib olganman-da. Toshkentdagi bozor yoki dunyo bozorida deysa ham bo'ladi, in prinsipi. Moslashganman hayotga yaxshiroq. Chunki vaqtliroq ishlashni boshlaganman. Tasavvur qiling, men agar 23 yoshimda ishlashni boshlasam, o'qishni bitirib. Qachon qancha vaqt ketardi men moslashib olishimga hayotga-da? Bu 24 yosh, 23 yoshingizdan boshlagan. Demak, 11 yil oldim men ishlashni boshlaganman. Shu 25 yoshda uylanishingiz kerak degan bo'li, ujani Da, tasavvur qiling, men odatiy odamlarga o'xshab, institutni bitirib, keyin ishlashni boshlasam. Hayotga umuman moslashmagan, xom bir qayo deb-da patsam bola bo'lardim-da. Hali umuman hech narsani tushunmaydigan 25 yoshga umuman tortmas edim-da. Hozir 25 yoshman, lekin 25 yoshlardan ancha oldinga chiqib olishga imkoniyatim bo'ldi. Level up. Shu paytga, chunki vaqtliroq ishlashni boshlab, kerak emas narsaga vaqtimni ketkizmadim, institutda o'qishga masalan-da, kerak ko'proq sayohat qilib, ko'proq narsa o'rganib, ishimni tezroq qilishga harakat qildim, ko'proq xatolarni qildim. Tezroq xatolar qilib oldim, xatolardan keyin to'g'ri yo'lga tushib oldim va o'zimni rivojlantirib olib kelganman shu paytgacha-da. Shu narsalar menga hozirgi paytdagi o'rinimga yetib kelishimga yordam berdi. Lekin aka, boyagi misol uchun aytdingiz-ku, bitta gapingiz ta'sir qildi odamga. Misol uchun aytdingiz, ular kimlardir bor dedingiz, o'zini rivojlantirmaydi deb. O'sha bitta sohada ketaveradi, ketaveradi. Oddiy maktabdagi o'qituvchilarim eslaydigan bo'lsam-da, kelishardi bitta maqsadda, shu tezroq vaqt o'tib ketsa, men shuni chiqarib yuborsam. Lekin bilasizmi, misol uchun hozir men o'zim ham o'qituvchiman, to'g'risi skolda ingliz dars beraman. Albatta shunaqa narsa bo'ladi, odatda keladigan o'quvchilarimdan so'rayman-da. Nima uchun ular misol uchun mendan nima xohlayapti? Xohlayotgan narsa shunchaki qiziqarli darslar, o'sha maktabda topilmagan nima deydi, undan berilgan mehr, alohida e'tibori topolmagan uchun ham ular bizga kelyapti-da. Chunki sifat bor, sifat bor. O'zingizni ishingizni yaxshi ko'rib qolasiz. Xuddi shunaqa. Misol uchun o'zim har doim harakat qilaman-da, nima yangilik bo'lyapti, nima bo'lyapti. Nashi harakat qilaman, darslarimda shu trendlardan foydalanib dars o'tishga bo'ladi. Chunki o'sha bugungi zamonaviy asrda yashayapmiz-da. Qancha ishingizni yaxshi qilsangiz, qancha o'zingizni ishingizni yaxshi ko'rsangiz, yaxshi qilsangiz, shuncha daromad ham oshib yuraveradi-da. Chunki odamlar davolni, klientlar davolni yana ko'proq pul to'lashga rozi. Biznes egasi ko'proq pul to'lashga rozi-da, chunki siz rezultat ko'rsatyapsiz bu ishingizda. Ha, rezultat faqat ishni xolab qilgandan bo'ladi-da. Xolamasdan qilgan odamda rezultat bo'lishi qiyin. Shunda keyin anaqa endi o'qishga kirish masalasi, bu glavni deymiz-a, aytganda yopam. O'qishga kirmasang degan, hech kim bo'lmaysan degan-da, shunaqa qaragan, yomon ta'sir qilganda, yo men biznes ochaman, ishlayman desam, yo hech kim bo'lmaysan degan. Opam bo'lsa ham ingliz o'qituvchilarda endi, nimayli, qaysi jihati balki o'sha payt menga motivatsiya bergan, xursandman bunda. Bari yaqinim, endi hozir agar o'zimni moliyaviy jihatlarim bilan ularni moliyaviy jihatini solishtirsam, kimdir bo'lpan lekin to'g'risi. Hisoblab qarasam, o'qimasdan, taxminan motivatsiya olaman. Hozir yana bitta savol bor. Siz qotgan ishingizni baholashda nimaga e'tibor berasiz? Baholashda? Masalan, men hozir qotgan ishim o'zimni o'zim baholashim ham qiynalaman. Rivojlanayotganimni bilishim uchun o'zimni baholashim kerak. Bu narsaga qanday e'tibor beraman? Birodan so'rashaman, masalan, qanaqa qilib baholasam bo'ladi? Men birinchidan videolarim qanchalik o'zimga yoqotganidan kelib chiqamanda, qanchalik sifatli bajarganimdan, o'zim ishimni qanchalik detallarini zo'r qilganimdan-da, qanchalik videodan o'zim kayf qotganimdan qancha o'zim videoyimdan kayf olsam, o'zim qilgan ishimdan qancha kayf olsam, shuncha yaxshiroq bo'laman deb hisoblayman. Agar o'zimni ishimni ko'rib, unchalik dahnolayotsa qilmasam, mana shu uje bu provaliroq proyekt hisoblanadi. Xato proyekt yoki yaxshi qilolmagan deb hisoblayman-da, lekin ko'pincha hamma videolarim o'zimni qoniqtirgan, qanaqadir darajada qoniqmagan videolarim bo'lgan, lekin asosan o'zimga yoqadigan video chiqarishga harakat qilaman. Chunki ideya kelib qolsa, men o'zim dahnolayotsa qilaman-da, ilhomlanaman-da, o'sha narsani qilgim keladi. Qilgandan keyin maza qilaman-da, mana shuni yaxshi ham qilman deyman. Yaxshi ham mana shu ideyani qildim, zo'r chiqdi, men kayf qilyapman, o'zim boshqalar ham kayf qilyapti u narsadan. Endi kayf deganda-chi, mana bitta narsada faqat ichish shakish yo qizlar bilan yurish emas-da. E'tibor bo'lsin. Hayotdan rohat olish ham kayfni bitta turi.
sog'lom kayf olish ham mumkin narsalardan-da. U nosog'lom yo'llari ham bor, sog'lom yo'llari ham bor. Bir kayfi odam har xil tushunishi mumkin va to'g'ri tushunishingizni xohlayman. To'g'ri, men tomonidan. Da. Bu birinchi narsa, birinchi kriteriy qanaqa emotsiya o'tganim o'zim ishimdan. Ikkinchi narsa bu daromadim. Qanchalik proyektlarimni narxi oshyapti, qanchalik proyektlarimni uruvini ko'tarilyapti-da, chunki qancha proyektga ko'proq pul tikilsa, shuncha yaxshiroq narsa chiqarsa bo'ladi. Foyda. E uchinchi narsa u klientga qancha rezultat olib kelgan proyektim. Klient, to есть, kliklar, переходlar, sotuvlar qanaqa bo'lgan. Men o'sha narsani so'rab turaman ora-orada. Na, tipo qanaqa rezultat bo'ldi mana shu ishdan? Kimdir aytadi, zo'r rezultat bo'ldi, kimdir qapamchalik bo'lmadi dedi. Mana shu narsalardan ham ozgina kriteriya olib yuraman o'zim uchun. Ну, endi конечно, klient otsenkasi bu yerda bor, 4-o'rinda da klient otsenkasi. To есть, endi klient tushunishi mumkin, tushunmasligi mumkin. Shu narsalar bor-da. Uni personalniy o'zini fikusi qanaqa bo'lishi men uchun juda katta ahamiyatga ega emas, chunki u fikusdan kelib chiqqan holda aytish ham mumkin. Tushunadigan klientlar bor, vot ular bilan maslahatlashib ishlaymiz. Marketologlar bor, ular bilan maslahatlashib ishlaymiz. Ну, tushunmaydigan klientlar bilan unchalik fikusi bo'yicha anaqa qilmayman. Nima deb kompromissga bormayman-da. Chunki yoqmasligi mumkin, lekin men qo'yib ko'r targetga, ishlatib ko'r, keyin gaplashamiz. Rezultat keladimi yo'qmi shu videodan? Chunki rezultatga video ishlash kerak. U kimgadir yoqish yoqmasligi emas. Xullas, faqatdan qanaqa qarorga keldingiz? Shu yoqdan gapiraymiz, aka tashlaysizmi? Yo, to'xtang, yana savollarim bor mana. Yana bitta qiziq savol. Hozir biz universitetni rivojlanish uchun vaqt oladigan kerakli narsa sifatida qaraydi. Endi ja kerakmas, qanaqadir mana shunaqa. Endi qarang, hayotda yashayotgan shunaqa insonlar bor, yoshlar bor. Universitetga agar ular kira olsa, agar universitetni o'qiy olsa, ular hayotini, vaqtini juda unumli ishlatgan bo'lardi. Hozirgiga nisbatan. Masalan, ular bo'sh yurayotgan bo'lishi mumkin, soat 12 gacha uxlashi. 12 dan keyin masalan turib qanaqadir ma'noda Instagramda 3 gacha o'tirishi, 3 dan 7 gacha masalan uyda o'tirishi mumkin, yoki 7 dan keyin bolalar bilan kechasi 3 gacha yurishi mumkin. Endi bularning hayotiga agar institut kirib kelsa, ideallashadi, to'g'rimi? To'g'ri. Bu tarafga qanaqa qaratadi? To'g'ri. Birinchidan, bu institutga kirsa yaxshiroq bo'lardi degani, bundan primer, bu nolivoy uravin bo'lsa, institutda vaqtini ketqizsa bu 2-chi uravin deganida, 14 uravindan. To есть, bundan yomonroq ham ketqizishi mumkin edi vaqtini-da. Nima deydi? Bamjivat qilish ham mumkin edi, lekin bundan olib kelib chiqib gapirmaymiz, to'g'rimi? Nima qilish mumkin edi shu vaqt bilan degan? Foydaliroq narsa o'tkazish mumkin edi degan narsa bilan. Da, mana men aytaman, tavsiya beraman, qiziqmagan sohada o'qimasinglar. Lekin unda nima qilish kerak? Qattan biladi u qiziqadigan sohasi qattaligini va nima qilish kerak unda odam o'qimasa agar institutda degan savol tug'iladi. Vot mana shu savolga javob berganim yaxshiroq bo'ladi menimcha. Birinchi o'rinda odam ishlash kerak deb o'ylayman. Ani institut maktabdan chiqdi yoki kollejdan chiqyapti yoki kollej paytida ishlash kerak. Har xil sohada ishlab ko'rish kerak. Restoranda ham ishlab ko'rish kerak, biznesga ham kirib ishlab ko'rish kerak. Kimdir yordamchisi bo'lib yurish kerak. Logistikada ishlab ko'radi, marketingda ishlab ko'radimi? Yo, nima deydi, производствода ishlab ko'radimi? Iskustvo sferasida ishlab ko'radimi? Qaysidir ashulachilarni yordamchisi bo'lib yuradimi-da? Har xil joylarga o'zini urib, tanish bilish bilan kiradimi? O'zini kuchi bilan kiradimi? Men o'ylayman 15 yoshdan примерно 22-24 yoshgacha odam har xil joyda o'zini sinab ko'rish kerak deb bilaman. Har xil sohalarda o'zini sinab ko'rish kerak va xatolar qilishga optimal optimal yosh bu deb o'ylayman, optimal period deb o'ylayman. Har xil xatolar qilib ko'rishi mumkin va o'rganishi mumkin. Yashashni o'rganish kerak deb yo'q odam. Har xil odamlar qanaqa yurganini, qanaqa ishlayotganini, to'g'ri, noto'g'ri ajratish odam o'rganib olish kerak. Institut все-таки bilimda faqat qanaqadir sohadagi bilimni beradi, lekin odam birinchi o'rinda yashashni o'rganish kerak. Bu sakrash uchun trampolin emas. Yo'q, odam birinchi o'rinda yashashni o'rganish kerak, to'g'ri yashash. Qanaqa odamlar bor, qanaqa odamlar yurtdi, qanaqa odamlar pul topdi, qanaqa odamlar pul topmayapti, qanaqa odamlar baxtli, qanaqa odamlar baxtsiz. Ko'rib, o'rganib, analiz qilib yurish kerak deb o'ylayman odamlar. Chunki shu narsadan kelib chiqqan holda unga nima mosligini to'g'ri tushunishi mumkin. Ya'ni nima soha mos, qanaqa hayot tarzi mos. Chunki hech narsani bilmay turib, hech narsani hal qila olmaydi odamda, tanla olmaydi odam. Chunki bilmaydi nima borligini o'zi bu dunyoda, qanaqa sohalar bor, qanaqa odamlar bor, qanaqa odam daromad qilyapti, qanaqa odam pul bilan muomala qilyapti-da. Odamlar bir-biri bilan qanaqa gaplashyapti, kim-kim maldayapti, kim-kimga rost gapirayapti, kimni hayoti yaxshiroq, kimni hayoti yomonroq. Bu narsalarni ko'rib, o'rganib, ishlab yurish kerak-da. Pul uchun ishlash kerak emas.
ota-onalar bor pakashtoda, mana shu vozrasda yordam berib turisha oladi. Конечно, 20 yoshdan keyin уже желательно уже bolalar samostoyatelni bo'lish kerak qizlar ham. Но qancha yosh bo'lsa, shuncha yaxshi ish boshlashga. Ishlab yurib, to'g'ri, adekvatni o'ylashi, adekvatni hamma narsani tushunishi, odamlar bilan adekvatni gaplashib o'rganib olsa, yashashni o'rganib olsa, keyin vot to'g'ri yashashga harakat qilsa bo'ladi. Birinchi qanaqa yashash mumkinligini o'rganib olish kerak odam va atsanka qilishni bilish kerak. Keyin o'ylaydi, xo'p, mana mana shunaqa sohalarni ko'rib chiqdim. Mana bu soha menga yoqdi. Mana bu sohaning daromadi katta ekan. Mana bu sohaning perspektivasi balandroq deydi. O'tadim, bilmayman, menimcha mana bu soha menga ko'proq yoqadi. Mana shu sohada ishlab ko'raman. Yana ishlab ko'radi, da. O'qib ko'radi emas, ishlaydi. O'sha sohaga kirib ishlab ko'rish kerak. Ya'ni birinchisi bu har xil sohada ishlab ko'rish, ikkinchisi o'sha sohada ko'proq ishlab ko'rish. Mana o'ziga yoqqan sohani topdi, qidiradi, topadi o'ziga yoqqan sohani, o'sha sohada ko'proq ishlab ko'radi. Yarim yil, 1 yil ishlab ko'radi. Qiziqish o'lmadi. Qiziqish hali ham bor, rivojlanish bor, addacha bor. Qo'lidan kelyapti u ish. Ana keyin o'sha ish, o'sha ishi kurslarga borib, yoki xolisa mayliji pozvolat qilsa o'qishga kirsin. O'sha sohada. Ito o'sha sohani cho'tga o'rgatadigan joy bo'lsa. Lekin hozirgi payt kurslar yetarli. Любой tilda, любой joyda kurslar bor. Onlayn ham, offlayn ham topsa bo'ladi kurslar. Ya'ni o'sha sohada ishlab ko'rdimi, keyin o'sha sohada bilimini oshiradi. Qanaqadir attestat olishi mumkin, qanaqadir sertifikat olishi mumkin o'sha ishida-da, keyin o'sha ishida rivojlanadi. Yana ko'proq ishlaydi, yana ko'proq vaqt ketkazadi, o'sha ishi ekspertiga aylanadi. Ekspertiga aylandimi, cho'tki bilib oldimi, tajribasi zo'r bo'ldimi shu ishi, o'sha yaxshi bilib oldi, ana keyin lichni brendini qursa bo'ladi. O'sha sohada o'sha boshqalardan ajralishni boshlaydi. Chunki bu boshqalarga o'xshab 4 yil umrini o'qishga emas, bozorda ishlab, odamlar bilan muloqot qilib, hamma narsani tushunishga ketkazgan. Har qatta bor narsani o'rganishga ketkazgan. Chunki o'sha bozor bilan ish qiladi, deb odam keyin. O'sha odamlar bilan, o'sha bizneslar bilan, o'sha dvijeniyani ichida bo'ladi. O'qish vabshe boshqa sistemani o'qitadi-da. Qanaqadir osmondan olingan aniqlar bilimlarda o'sha narsani keyin qanaqadir qismini ishlatasizlar zo'r-zo'r. Realni bozorda ishlatilayotgan narsani ham o'rganib, o'sha narsani сразу ishlatsak, bizning ishimizni сразу olib ketsa bo'ladi-da. Shunaqa narsa deb o'ylayman. Mana keyin mana shu odamni, конечно, ishi besh bo'ladi-da. Tushunarli. Chunki u 4 yil umrini bekorga ketkazmagan. Anaqa nima fayl qismi yaqinlashyapti, Faxriddin. Kutib olmayman men sizning javobingiz bo'ladi, nima kutib olmayman, nima qila olmayman. Menimcha, mana qiziqarli savolimdan yana bittasi. Nima deb o'ylaysiz, keyingi 5 yil ichida yoki 10 yil ichida aktual bo'ladigan sohalar qaysi biri? Masalan, bo'lishi mumkin SMM, hamma bilayotgan narsalar. Qaysi sohani budushingiz yaxshiroq? Hamma sohani budushingiz bor deb o'ylayman. Prosta qaysi birindir sohani talabi kattaroq, qaysidir sohaning talabi kichkinaroq bo'ladi yoki odamlar ko'ziga tushayotgan sohalar, ko'ziga tushmayotgan sohalar bo'lishi mumkin, chunki bizlar bilmaydigan, bizlar ko'zimizga tushmaydigan sohalar ko'p. Производствода ko'p juda hamda odamlar ishlaydi. Tam retailda juda ham ko'p odamlar ishlaydi. Masalan, biz ularni bilmaymiz-da, ularni ko'rmaymiz. No, hamma sohada har doim talab bo'ladi, prosta qanaqa formatda, qanchalik ko'p talab bo'ladi yoki kam talab bo'ladi bu narsa. Lekin katta daromad to'lanadigan kasblar bu hozirgi paytda katta talab bo'layotgan kasblar. Va media bilan, elektronika bilan, internet bilan aloqador sohalar hammasi hozir yaxshi rivojlanadi va talabda bo'ladi deb o'ylayman, chunki bu sohaga endi-endi odamlar kirib boryapti-da, endi-endi rivojlanyapti. Bu sohada hali unaqa ko'p emas akulalar. Shunga hozir yengilar ham yaxshi rivojlanyapti bu sohada. Shunga. Internet bilan bog'liq sohaning ko'pi yaxshi ko'zga tashlanadigan bo'ladi birinchidan va yaxshi daromad, yaxshi talabga sazovor bo'ladi. Yana to'xtang, zo'r savol keldi xayolimga. Kelajakda, masalan, hamma yosh ulg'ayadi, boshqa narsa bo'ladi. Pensiya masalasi. Pensiya bu passiv daxod deb hisoblaydi. Passiv daxod qilishi juda-juda ko'p variantlari bor-da. 50 yil umrini davomida agar odam passiv daxod nimaligini tushunib shuni yo'lini qilib qo'ymasa, uni pensiya ham qutqarmaydi. To'g'ri. Da, chunki pensiya nima 1 million, 1.5 million hozirgi paytdagi pensiya 1.5 million, 2 million bo'lishi mumkin, lekin u ham hozirgi qariyalarga mos daromad emas-da. Ular ham passiv daxodsiz yoki farzandlarni daxodisiz, daromadsiz o'ziga xohlagan narsani pozvolat qila olmaydi-da. Shunga men o'ylayman, biz
ancha bazmoshimizga ko'proq o'rtoqlar, ancha ko'proq qo'limizda narsa bor, passiv doxodni yo'lga qo'yib qo'yishga. Mani sohamda passiv doxod bu onlayn maktab. Men uchun bu passiv doxod, chunki bir marta shuni ustida qattiq ishlayman, ya'ni uroklarni yozaman. Keyin uroklarni postoyanno sekin-sekin aniqa obnov etib turaman, da qo'shib turaman, ozgina-ozgina darsliklar, lekin asosiy darsliklarim sotilaveradi. Shu men uchun hozirgi paytda, uje hozir 25 yoshman, lekin passivni doxodim bor. Har oy passivni doxotingiz ba'zi bir insonlarni aktiv doxotidan ancha yaxshiroq. Ancha baland. Da. Endi qani, keling shu o'rinda masalan gapirdik onlayn kurs haqida, bizdan ko'rayotganlar orasida ularga qiziq bo'lishi mumkin. Shu haqda ham qisqacha tushuntirib o'tsangiz. Shaxsan yozman, ko'p ko'rib qoldim targetda. Chiqib qoldi shu. Reklamaga berib qo'yganman, videoyimni tushuntirib berganman videoda. Demak, bizani onlayn kursda men operatorlik, montajyorlik, marketing va sotuv o'rgataman. Undan tashqari shaxsiy brendni qurishni o'rgataman, loyihalarni realizatsiyasini o'rgataman va videografiya bozorida o'zim umuman bo'lganda yaxshi mutaxassis bo'lib va yaxshi daromad qilishni o'rgataman, chunki daromadsiz baribir sohada rivojlanish qiyin. Shu napravleniyalarda o'zim umuman olganda darsliklarimiz o'zbek tilida va 3 xil paket bilan o'zim umuman olganda sotib olsa bo'ladi, ya'ni chista o'zingiz uchun yoki videograf sifatida rivojlanish uchun yoki men bilan shaxsiy shug'ullanish paketini ham olishingiz mumkin. Uni saytimizda, qoldiring school saytimizda, mana shunda agar iloji bo'lsa ssilka qo'yib yuborasizlar. Mana shunda turibdi. Da, qoldiring school saytimizda o'zim umuman olgan informatsiyani ko'rib chiqishingiz mumkin. Videoda ham tushuntirib berganman. Videoim, demak, kurslarimizni qanaqa tuzilganini. Tushunarli. Informatsiya uchun rahmat kattakon. Hozir qanaqadir savollaringiz? Savol bor. Bo'lmadimi, javob chiqyapti. Hozir qancha misollarni keltirdi, to'g'rimi? Harakat qildik siz bilan, lekin oxirgisi o'zi bugun maqsad. Men to'g'ri aytaman, o'zi bu narsani tashkil qilishdan, siz chaqirishdan meni maqsadim bo'ldi Faxriddinning o'sha o'qishi. Faxriddin menimcha bizga kerak yo'q. Hamma kamera shuna Faxriddinga qaratdi, iltimos. Biz qarab turibmiz. Aha. Napravleniye Faxriddin bilan gaplashdi. Bahona. Shu qoldi. Da. Kelinglar shu narsani bizani ko'rib turganlarga ham qoldiringlar ozgincha. Endi bitta narsada. Men hozirgi obrashenyam deylu, men ota-onalarga nisbatan hozir bir narsani yetkazib bermoqchiman. Birinchi o'rinda farzandingizlar majburiyat bilan emas, xohish bilan o'qishini xohlaysizlar sizlar ham, da? Majburlab o'qitganingizlar bilan baribir katta narsaga erisha olmaysiz. Balkim sizlar o'sha sohada qiziqib, katta narsalarga erishgandirsizlar, lekin bu farzandingizlar ham erishadi degani emas. Bilaman, sizlar shu sohani yaxshi bilasizlar va farzandingizlarga yo'l ko'rsata olasizlar shu sohada, lekin farzandingizlarning ham o'zining yo'li bor. O'zining sohasi, o'zining qiziqishlari va hayotga umuman-olganda o'zining predstavleniyasi bo'lishi mumkin. O'zining orzulari bo'lishi mumkin. Sizlar hozir qaysidir sohada majburlab o'qitirib, farzandingizlarni perspektivasini o'ldirib qo'yasizlar, xohishini o'ldirib qo'yasizlar, yashashga bo'lgan intilishini o'ldirib qo'yasizlar. Va bu narsaga faqat sizlar javobgar bo'lib qolasizlar. Farzandingizlarni baxtli bo'lib, yaxshi, komil inson bo'lishini xohlasangiz, uni o'ziga tanlash huquqini beringlar. Va institutda o'qish majburiyat emas. Yaxshi, baxtli, komil inson bo'lib, yaxshi daromad ishlash uchun hozirgi paytda ota-onalar o'qishda o'qish shart emas. Diplomsiz ham katta yutuqlarga erishib yuribdi odamlar va asosan diplomsiz odamlar katta yutuqlarga erishib yuribdi. Diplomli odamlar katta yutuqlarga erishayotgan odamlarni qo'lida ishlayapti. Shuni inobatga olinglar, iltimos. Men osmondan olib gapirayotganim yo'q, hayotim shunaqa odamlar bilan bog'liq, o'zim shunaqa odamman va o'zim shunaqa odamlar bilan o'qib ham yurganman, ishlab ham yuribman va shu narsani tushunganim uchun gapiraman. Hozirgi paytdagi bozordagi bo'layotgan narsalar farzandingizlarni faqatgina chuqur qiziqishi bo'lsa, o'qitinglar, lekin birinchi o'rinda universitetda to'g'ri emas. Kurslar bor, maktablar bor, o'rgatinglar, o'sha yerda o'qitinglar, qiziqsang o'sha sohaga, o'sha yerda o'qitinglar, pashasta. O'shandagina rezultat bo'ladi. Farzandingizlar ham yaxshi rivojlanadi, ham o'z yo'lini topadi, ham baxtli bo'ladi, ham yaxshi daromad oladi. Sizlar farzandingizlarga shu narsani tilash xohlasangiz, shu narsa bo'lishini xohlasangiz, farzandingizlar bilan unda majburlab o'qitirmanglar yoki diplomni uni miyasiga singdirmanglar. Chunki bu narsa uni hayotga bo'lgan taassurotlarini noto'g'ri shakllantiradi. Sizlar to'g'ri shakllantiringlar hayotdan bo'lgan taassurotini, chunki farzandingizlar u narsani tushunmaydi birinchi. Sizlar tushuninglar. Sizlar tushuninglar, sizlar to'g'ri yo'l ko'rsatinglar. Farzand tushunsin shu narsani. O'g'lim, institutda o'qishga kira olmasang ham, bu katta problema emas. Asosiy narsa hayotda o'zing yo'lingni top. Asosiy narsa yashashni o'rgan, asosiy narsa bozorni o'rgan. Qanaqa bo'yapti bozor deyish.
hozir nima talabda, odamlar qanaqa gaplashyapti, qanaqa muammolar qoyapti bir-biri bilan. Shu narsalarni tushuntiringlar, ishlatinglar har xil sohada farzandingizlar birinchi. I pul ishlash shart emas. O'rganish uchun ham ishlab yuraversa bo'ladi. Va keyinchalik sohasi o'sha aniq sohasini bilib olsanglar, qaysi sohaga uni qiziqishi va harakati mos bor qiziqishida va u narsani qilishni epla oladi, u narsa u sohani epla oladigan bo'lib chiqsa, o'sha sohaga va keyin maksimal resurs kiritinglar. Vaqtingizni, kuchingizni, pulingizni kiritinglar shu sohani zo'r o'rganishiga. Ana o'shandagina farzandingiz komil yetuk inson bo'lib yetishi mumkin. Qanaqa operatorlar iltimos bordi. Shunda mana joyini qirqib olib, anaqa qo'yib qo'yamiz-da, joylaymiz Instagramga. Ota-onasiga shu fikrlar aytishga qiynalayotganlar, sekin shunda uydagilarni tegishli tashlab qo'yasiz, faqatni sizga ham tegishli, okey. Shuni tashlab qo'ysangiz, mana tekin maslahat sizga, yordam bizdan. To'liq uydagilarga. Men to'g'risi shu narsadan siqilganim uchun, shu narsadan juda ham perejivat qilganim va juda ko'p minusoganingiz. Nima deydi? O'zimning hayotimda ham shu ahvol, boshqalarning hayotida ham boshqalar ko'p odamlar shu sabab stressda yuradi. Ko'p bolalar, qizlar shu sabab stressda. Ota-onasi sabab o'qishdan keta olmaydi. Ota-onasi sabab endi ota-ona to'lab qo'ygan o'qishga shartman, majburman o'qishga deb yuradi. Vaqtini bekor ketkizadi. O'ziga yoqqan sohasida ishlamaydi, o'ziga yoqqan sohasini o'qiy olmaydi. Ota-onalar to'g'ri iltimos yo'naltiringlar farzandingizni va farzandingizni baxtli qilish sizlarning prioritetingizda bo'lsin. Sizlar kimdir qo'shningizni, qarindoshlarni yoki o'rtog'ingizni oldi, o'g'lim mantiq o'qiyapti deish uchun o'qitmanglar bolalarni. Chunki sizlarni statusingizlar, sizlarni hurmatingiz faqat o'zingizdan bog'liq, farzandingizdan emas. Farzandingizning o'zini hurmati, o'zini o'rni bor. Va ularning yutuqlari sizlarning ham yutuqingizlar bo'ladi, lekin ularni yutqizganlari bu sizlarni yutqizganingizlar bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri yo'naltiringlar va farzandingizni baxtli, komil inson bo'lishga, sifatli inson bo'lishga yo'naltiringlar. Diplom bu joyda majburiyat emas. Xuddi shunaqa. La. Joyini to'xtalib qo'ying. Abdulaziz keyin bir intervyuingizni ko'rgan edim. Subyektivda bergan intervyuingizda aytganingiz, men hayotimni eng yaxshi tarafga o'zgartirgan paytim bu birovlarni fikriga e'tibor bermay qo'yganimda degan edingiz. Da, to'g'risi. Ko'p men adresimga boshida ham bu ishga kirishimdan oldin ham, bu ishga kirganimdan keyin ham anaqa bo'lgan kommentariyalar bo'lgan. Yaxshi kommentariyalar ham, yomon kommentariyalar ham. Lekin bilasizlar, qanaqasiga o'zimni olganda to'g'ri yo'l tutish kerak ekan. Yaxshiga ham reaksiya berish kerak emas ekan, yomonga ham reaksiya berish kerak emas ekan. Вообще, birov nima deyotgani qiziq bo'lish kerak emas ekan. Xuddi shunaqa. Yaxshi narsaga qarab reaksiya bersangiz, shu narsadan nima deydi, shu narsaga zavisimiy bo'lib qolsangiz va kimdir sizni maqtaganidan o'zingizni maqtashni boshlasangiz, bu degani kimdir maqtamaganida xuddi shunaqa atvet keladi yana sizdan degan. Ya'ni kimdir yaxshi desa, yaxshi bo'lib qolasiz, kimdir yomon desa, yomon bo'lib qolasiz-da. O'zingizni to'g'ri, adekvatni baholasangiz, men mana shunaqa odamman. Men o'zimni bilaman. Men yaxshi fazilatlarim mana bu tomon, yomon fazilatlarim mana bu tomon. Va odamlar nima deyishidan qat'iy nazar bir xillarda eshitasiz-da odamlar nima deyotganini analiz qilasiz-da. Rostdan ham gapida jon bormi deb. Lekin asosan odamlarga kar bo'lasiz. O'shandagina baxtli yashash mumkin ekan. Odamlarga qaram bo'lib qolsangiz nima deyotganingiz qarindosh, o'rtoq, ota-onaniki ham daje. Qo'shni, po'shni, kursdosh, sinfdosh, ular nima deyotganingizga qarab yashasangiz, har doim baxtsiz yashashga olib kelar ekan bu narsa. Ko'p o'zim shu narsaga duchor bo'lganman, ko'rib kelganman, bilib kelganman va psixologlarning ham maslahati shunaqa. Ko'p psixologlar shu narsani maslahat beradi, boshqa odamlarni fikriga yoki ularni baholashiga qaramasdan yashash. Eshitmasdan. Baxtli hayot men nima qilaman? Menga kimdir yomon gap gapirsa, mana bir prikolga o'giraman yoki naborot men unaqa yomon emasman, men ikki barobar yomonroqman bundan deyman. Naborot o'sha meni qayd qilyaptim, men naborot o'zimni ikki barobar qayd qilaman deb shu odam yo'qolib ketsin mendan deyman. Sen bilmabsan, men undan ham yomonman deyman. Yaxshi ketaman, yo'q, bunchalik yaxshi emasman, lekin deyman. Yaxshi desa, sizlar preferensiyangizni chiqaryapsizlar, lekin men narsam deyman, men unaqa odamman deb aytib qo'yaman. Chunki o'zimni bilaman qanaqaligimni-da. O'zim tushunishim kerak. Bahosi shart emas. O'zimga bahoim bor. O'zim bilaman qanaqa odamligimni, nima qilishimni, nima yaxshi ish qilishimni, nima yomon ish qilishimni, nima fazilatlarim yaxshiroqligini, nima minuslarim borligini bilaman. Menga kimdir bu narsani aytish shart emas-da. Ya'ni yaqin odamlarim menga aytishi mumkin. Mana shunaqa tomoning sal nito bo'lib qoldi deyishi mumkin. Ularga quloq solamanda, rostdan ham shunaqa ekan deb. Lekin menga har doim ham yaqinlarim to'g'ri narsani aytmaydi. Bir xillarda menga kerak emas bu informatsiya. Lekin men
Agar analiz qilishim kerak. Analiz qilaman. Da, rostdan shu gapida jon bormi-yo'mi? Agar bu meni minusim bo'lsa va bu narsani to'g'rilashga xohishim bor bo'lsa, to'g'rilayman. Bul to'g'ri aytasan, da, menimcha shunaqa bo'ldi. Davay to'g'rilayman shu joyimni. Yo'q, o'ylab ko'raman shu haqida. Rahmat aytganingga deyman. Bo'ldi. Agar menga yoqmaydigan yoki menga kerak emas yoki prosta uni o'zini fikrlashdan kelib chiqqan holda kritika qilayotgan bo'lsa, prosta pasolat qilaman. O'g'aynim bo'lsa ham, boshqasi bo'lsa ham, prosta aytaman, "La idit" deyman, menga qiziq emas bu informatsiya deyman. Menga qiziq emas, seni bu narsani otsenka qilayotganing. Daje yaqin o'g'aynlarimga ham aytaman, so'kaman ham, pasolat ham qilaman. Bilishadi, lekin normalni qabul qilishadi. Xarakterim bilishadi. Chunki ana noto'g'ri gap gapirib qo'ysa, biladi, anaqa yeydi. So'k shesh oladi. Lekin aslida o'zini gapirishadi, gapirishganda. Bu narsa juda ham xursandman, shu narsa borligidan va hurmat qilaman. Yaqinlarim shu narsani to'g'ri yetkazib berishgani uchun kerakli paytda. Lekin asosan hamma meni borligimcha yaxshi ko'radi. Borligimcha gaplashishadi, muloqot qilishadi, do'stlashishadi. Chunki yaxshi tomonimni ham, yomon tomonimni ham borligicha ko'rsataman. Chunki men ham ideal odam emasman, meni o'zim minuslarim bor, o'zimni kaprizli joylarim bor-da, xarakterim bor. Borligimcha ko'rsataman o'zimni. Qabul qiladigan odam qoladi, qabul qilmaydigan odam ketadi. Zato qabul qiladigan odam bilan chotki o'rtoq bo'lib, chotki anaqa ladiz qilamiz-da. Juda ham uzoq vaqtga cho'ziladi, bizning do'stligimiz samimiy bo'ladi. Samimiy bo'ladi. Chunki ular meni biladi, men ularni bilaman. Birimizdan bu narsa bekitib yo ani pismuri qilib yurmaymiz-da. Borligicha gapiramiz. Kerak bo'lganda so'kaman, kerak bo'lganda yaxshi ko'raman seni deyman. Shunaqa. Odam bu hayotda samimiy bo'lib yashash kerak, diplom bilan emas. Qattiqqon bunga fikrlar uchun men o'ylayman, o'zim qiziqtirgan savollarga to'liqli javob oldim. Bizani kamera ortida, ya'ni video orqali ko'rayotgan insonlarning ham ko'p savollariga javob oldim degan umiddaman. Sizda chiqqan savollar bor? Va yo, savollar qolmadi. To'g'ri aytsam, bugungi suhbatda o'zi maza qildim. Yo'q, Abdulaziz, ko'p narsa oldim. Zo'r bo'ldi, zo'r semalar gapirishdi. Men yana bir bora o'zim to'g'ri yo'lda ekanligimga bir martaga ishondim. Ishonchim komil bo'ldi. Oka, mana 5 top qo'yamiz, bitta komandamiz. Xudo xolasa, Faxriddinni o'qish tashlatamiz, aka. Yo, voy, nimaga 5 tashladingiz, aka? Yo, bu hozir viruslandim prosta bularni zarar qildi. Bo'ldi. Demak, sizga kattakon rahmat aytamiz. To'g'risi, bugun maza qildim. O'zimizni kuzatib boraman. Oxirgi chiqqan videoingiz Abdush yoqdi. O'shandan keyin sizdan ko'rishib, mana bugun o'ziga nasib qilgan ekan, aka. Tanishganimdan xursandman. Zo'r bo'ldi. Mana tanishganimdan xursandman, bolalar. Xudo xolasa, yana sizlar bilan gap bor. Siz juda ham xayrlashib qo'ydingiz. Mana yana bitta savol qolib ketgan ekan. Voy. Bo'ldi. Oxirgi savol. Yo'q, bu zo'r savol. Gap bor loyihasida bir anana yaratamiz. Xudo xolasa, birinchi sonida birinchi ananamiz. Xalq ichida xalq qiynayotgan, odamlar qiynayotgan juda ham ko'p gaplar bor. Keyingi gap nima bo'lishini xohlaysiz? Fikringiz. Gap masalan, bildingiz, universitetlar kerakmi, yo'q, bu hayotda. Keyingi gap nima bo'lishi kerak? Alohida yashash. Alohida yashash. Da. O'zi oilasi ajralgan holda alohida yashash kerak yoki yo'q? Bir o'zi alohida chiqib yoki og'anisi bilan yashash. Okay, mana fikrlarimiz o'xshash kelyapti-da, bora. Alohida yashash kerakmi, kerak emasmi? Ota-onalar bunga qaraydi va bolalarga, o'zi umuman farzandga, yosh bola qizlarga bu narsa qanaqa plus va qanaqa minus olib keladi va qanaqa perspektivada alohida yashash sizlarga yordam berishi mumkin, komil inson, mustaqil inson bo'lishingizga qanaqa yordam berishi mumkinligini razbor qilib ko'rish mumkin. 10 yil, 15 yildan beri alohida yashaydigan, o'zini hayotini mustaqil yashaydigan odamlarni topib ko'rsanglar, o'shalar bilan gaplashib ko'rsa bo'ladi. 6-7 yil bo'lmaydi, o'zim mehmon bo'lib berardim-da. Kim bo'ladi? Bo'ladi bu ham. Chaqiringiz. Rahmat kattakon fikrlar uchun. Kelganingizga rahmat, juda ham xursand bo'ldik. Xo'p, ko'rsatuvimiz ana oxirida Thompson School'dan azgincha sovg'alarimiz bor edi, kichkina bo'lsa ham. Buni Xudo xolisa Thompson School deysa bu. Yo'da o'zimizning brendli narsalarimiz. Xudo xolisa. Xavat. Rahmat hammangizga. Thompson School'ni o'zim ham hurmat qilaman. Tarif turizga degan tarifimiz bor, hech o'rtoq hisob kelsangiz. Ingliz tilini o'rgandinglar, bizasini, потому что ingliz tilini. Да, конечно, bilaman. Endi iloji yo'q ingliz tilini bilish, bilmaslikni hozirgi paytda ingliz tilini bilgan odam realni hozir ancha ko'proq narsani yutishi va ko'proq narsalarga erishishi mumkin. Shunga qattiq o'rganishlardan qattiq nazar ingliz tilini o'rganinglar o'rtoqlar. Yana bitta narsa iltimos qilamiz. Intervyu chiqqandan keyin masalan ko'rib turganlarni qanaqadir savollarga javob olmagan bo'lishingiz mumkin. Masalan, ularni juda ham qiynaldi. Savollar bo'lsa, kommentariyalarda yozishingiz mumkin. Mana shu publikatsiyani tagida kommentariyalarda yozinglar savollaringizni, men ham kirib javob berib turaman. Bir hafta ichida javob bersangiz, xursand bo'laman. Da, mana shu bir hafta ichida javob berib turaman. Lichna agar o'zimga savol bermoqchi bo'lsangiz, Instagramda Abdulaziz Abduqodiriy deb
poyst qilsanglar chiqaman, direktga yozib beringlar bemalol. Har qanaqa odam bilan muloqotdaman, har doim savollaringizga javob berishga naborat xursand bo'laman. Rahmat ko'rtagan Abdulaziz aka. Okay, ko'rishguncha bo'lmasam. Rahmat ko'rsam bo'ldi. O'rtoqlar, demak, bugungi gap bor podkastimiz o'z nihoyasiga yetdi. Faxriddin shuncha gaplardan keyin e'tibor bermanglar, siz siqilib qolgan Faxriddin shuncha bo'lgan gaplarga mana shu kameraga qarabda hozir o'qishni tashlab yoraman, deyomaysizmi? Deyomayman. İşte adamam ko'rarlar yo'qmi? Yo'q, shuncha narsani ta'sir qilmadi sizga nima? Ma uyga hali men Abdulaziz akaga o'xshab mehmonxonani topadigan pulim yo'q unaqa. Bali, jigana 5 ta o'zim. Kirtaman demak sizga. Yo, o'zi uyda ko'pchilik bo'lsa to'g'ri kelmaydi. Xo'p. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz sizga qaysidir ma'noda agar foyda keltirgan bo'lsa, uy uchun kerakli ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Biz missiyamizni bajardik. Mission agar bu loyiha sizga yoqqan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like tugmasini bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Har bir insonning fikri biz uchun muhim. Bu bizni rivojlanishimiz uchun asosiy omil hisoblanadi. Albatta, o'rtoqlar, bemalol kommentariyada o'zlari bo'lgan qanaqadir savol, pavol, yana nimalardir yozsanglar ham bo'ladi. Bemalol, boy akam aytib ketdilar, o'zlari ham sizga javob qaytarishga harakat qiladilar va eng muhimi, demak, siz gap borni keyingi loyihalarda bizdan nimani kutyapsiz? Marhamat, kommentarlarga yozing va biz siz bilan keyingi sonda albatta ko'rishamiz. Azizlar, yana bir narsani unutmang. Bu videoni kerakli insonlarga yetib borish uchun do'stlarga ham ulashamiz. Bu mavzu aktual va har bir inson bu savollarga javob olishini ayniqsa uydagilarga mana shu yerdan shuna jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Hech nima bilmagandek qarab turaverasizlar. Rahmat azizlar, keyingi sonimizda Rahmat azizlar, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Xayr. Ciao, bambi. Tugadimi bolalar? Ey, kayf qildim, sotuvchi bo'ldi. Ne bo'ldi, ketdim, qora vash ochib qoldim. Lekin men kayf qildim, ketkizgan vaqtim yachinmadi, lekin ishonmang. Yo, ketkizgan vaqtim yana achman, plus qora sal ochib qoldim. Siqildim. Siqildim. Yo, eg'iz 2 kundan beri, 2 kundan beri shuni yemaganman. Biz boya men bilan normal ovqatlab olindik. Kelishdim. Ha, nima qilasiz? Bo'ldi, podkast emas, biz yig'ishlar kelmaymiz, shunaqa borib. Yo'q, ketaman. Просто студияны 3 soat sevga qo'ydik emas. Rosta 100 dollar bor. Mana kamerani tashlab ketamiz. Rosta 100 dollar bor da. Aka, chiqir. Ochdik. O'chirding? Anaqa Sardor meni zalga tashlab ketaylik. Zalga ketadi.